Bismillahir Rahmanir Rahim. O'zining oxirgi va abadiy kitobi bo'lmish Qur'oni Karimni butun olamlarni hidoyat qilish uchun nozil qilgan Alloh taologa o'zining jaloliga munosib hamd va sanolar bo'lsin. O'zlariga Alloh tomonidan nozil etilgan ikki dunyo saodatini ta'min etadigan Qur'oni Karimni ummatlarga omonat ila yetkazib unga qanday amal qilishni ko'rsatgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga mukammal va muattar salovat va durudlar bo'lsin. O'zlarining mahbub nabiylaridan Qur'oni Karimni biror harfini o'zgartirmay, o'ta aniqlik ila qabul qilib, unga xuddi shunday aniqlik va misli ko'rinmagan ixlos ila amal qilgan sahobai kiromlarga Allohning rizvonlari bo'lsin. O'zining muqaddas kitobi sifatida Qur'oni Karimga iymon keltirgan, uni o'rgatgan, o'rgangan va unga amal qilgan har bir musulmonga Allohning rahmati, xayri va barakotlari bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz ustozlar, muhtaram domlalar, yig'ilishimiz mehmonlari va ishtirokchilari, Xatimga marhabo kitobi va Qur'on tartili darsligiga bag'ishlangan ushbu taqdimot marosimiga xush kelibsiz. Ijozatingiz bilan mamnuniyat ila majlisni ochiq deb e'lon qilaman. Odatimizga ko'ra taqdimot marosimini Alloh taolodan xayr va barakot umid qilgan holda Qur'oni Karim tilovati bilan boshlaymiz. Tilovatni Ismoiljon qori qilib beradilar. Marhamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا مبصرة
لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. پروردگارا کلامینین تلاوتنی تینلدیک کلامین تلاوتدن حاصل بولگن ثواب ثمرلرنا آدم تابعاتن و خاصتن آخر زمان پیغمبری محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم نین روح پاکلریگه ازواج متحرلری اهل بیتلری صحابی کراملر تابعینلر تبع تابعینلر و خاصتن یورتمزده دیارمزده اتکن علم علمالرمز فاضل و فضالالرمز عزیز اولیالرمز پیر استازلرمز و خاصتن biz bugun bu joyda xotirimizga olib eslayotganimiz ustozimiz shayx hazratlari ilmlari bilan martabalari bilan darajalari bilan o'zing bergan iqbollari bilan yurtimiz go'zal diyorimizni butun dunyoga ham o'z yurtimizga tarannum qilgan ulug' zot o'z zotning ruhi poklariga yetkazib ruhlarni o'zing shod qilgin. Qabrlarni limmo-lim, limmo-lim nurlarga to'ldirib munavvar aylagin. Orqada qolgan barcha shogirdlari, farzandlari, hamma-hammalarga nabiralar, ularga baxt-saodat, u kishining olib borgan yo'llaridan og'ishmasdan borishini hammamizga nasib bo'lsin aylagin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xulqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Birahmatika ya arhamar rahim. Bugungi yig'ilishimiz fayziga fayz kiritib, ulug' ustozlarimiz tashrif buyurishgan. Jumladan O'zbekiston musulmonlari idorasining raisi muftiy Usmonxon Alimov janoblari ham o'zlarining qimmatli vaqtlarini ayamay, siz u bizni xushlud aylab taqdimotimizga tashrifi qudum qilganlar. Shu fursatdan foydalanib, so'z navbatini ustozimizga beramiz. Marhamat ustoz. Rahmat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Robbil Alamin. Val oqibatu lil muttaqin.
Vassalatu vassalamu ala sayyidina va nabiyina va habibina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram azizlar, talibi ilmlar, ustozlar, qorakalarimiz. Avvalo biz Haqqi Subhanahu va taoloning dargohiga hamdu sanolarni, shukronalarni beadad va behisob aytmoqligimiz kerakki, bizning mana shunday jannat makon diyorimizga, go'zal elimizga o'zining juda ham ulug' ne'matlarini berib qo'ydi. Bu ne'matlar osuda hayotimiz, tinchligimiz, osoyishtaligimiz. Bu ne'matlar bizning diyorimizdan chiqqan olim ulamolarimiz, aziz avliyolarimiz, pir ustozlarimiz. Mana shu diyordan Alloh chiqarib qo'yib, shu diyorni butun dunyoga o'zi tarannum qilishga sabab qilib qo'ydi. Bundan tashqari mana shunday jannat makon diyorimizga Allohu Haqqi Subhanahu va Taolo bir yo'l boshlaydigan, xalqini, elini, dardini tushunadigan, unga e'tibor beradigan bir yurt boshini ham nasib qilib berib qo'ydi. Bugungi bo'layotgan jarayonlardan hammamizning xabarimiz bor. Mana shu xalqning, odamlarning dardi bilan hayot qilsa har bir rohbar. Unda Alloh subhanahu va taolo bu diyorga o'zining yana ham ne'matlarini ko'p qilib beraveradi. Juda ham ko'p qilib beraveradi. Chunki har bir ish niyatga bog'liq ekanligini hammamiz yaxshi bilamiz. Hazrati Musa alayhissalom Alloh tabaraka va taolo bilan roz aytishganda bitta narsani so'rashlikka izn so'ragan ekanlar. Parvardigor, men bir narsa so'ramoqchiman. Xo'p. Sening rahmating bor. Bu rahmat mehribonchilik. Sening g'azabing bor. Ana shu rahmating bilan g'azabingni men mukammalroq bilishni istar edim. Ey Muso, mening qudratimga ishonmaysanmi? Deganda Parvardigorim, million bora behisob ishonaman. Ammo qalbim taskin topib, qavmimga bir so'z aytganimda ularga ta'siri bo'lsin deb so'rayapman dedi ekan. Agar unday bo'ladigan bo'lsa, mening avval g'azabimni bilmoqchi bo'lsang, gohida men g'azabimni birdan yubormayman. Sekin-sekin yuboraman. Bir xalqqa, bir mamlakatga, bir diyorga g'azab qilmoqchi bo'lsam, ana shu xalqning tepasiga bir uquvsiz rohbarni yuborib qo'yaman. Ana shu uquvsiz rohbarning uquvsizligidan, dunyoparastligidan, xalq bilan uzoqlashganligidan xalq parokanda bo'ladi. Ularning o'rtasidagi muhabbatni olib qo'yaman. Shundan keyin ofatlar, kulfatlar qator-qator kelaveradi. Ana shu mening g'azabim degan ekan. Ikkinchi bir diyorga, bir mamlakat xalqqa rahmatimni tushirmoqchi bo'lsam, mehribonlik qilmoqchi bo'lsam, ana shu yurtning tepasiga bir dono rahbarni musallat qilib qo'yaman. O rahbarning muhabbatini xalqining qalbiga solib qo'yaman. Xalqning muhabbatini rahbarning qalbiga solib qo'yaman. Xalqning dardi bilan yashaydi, xalqning dardi bilan hayot qiladi, xalqning dardi bilan ishini qiladi. Ana shu mening rahmatim degan ekan. Shu uchun Alloh taboraka va taolo bizning diyorimizga mana shunday rahmatini nozil qilgan ekan. Mana shu rahmati tufayli mana hozir kelib, mana bu joyda Ismoiljonning ishlarini ko'rdik. Kutubxona yo'q,
bu binoyu, bu apparatlar, yangi uskunalar va hokazo qog'ozlar chiqarilayotgan adabiyotlar, bular hammasi ana shu tinchligimizning, Allohning rahmatining bir namunasi bo'ladi. Bunga biz inondik, xursand bo'ldik, juda ham xushnud bo'ldik, quvondik. Hasan Xonqori bir necha kunlar bo'ldi borib turib bir kitob taqdimotini qilsam deb kitobni qo'limizga berib, ana shu joyda bir o'tkazsak, bir iloji bo'lsa bir qadam ranjida qilsangiz degan iltimosni qildi, xursand bo'ldik. Chunki shogirdimiz, talaba ilmimiz bugun kitob bitibdi. Kitob bitganda ham juda ham chiroyli tarzda. Buni endi o'zi kichkinagina bo'lgan bilan bu kitobning ma'nosi, uning vazni, uning turishi, uning elu xalqqa, odamlarga, yoshlarimizga foydasi benihoya. Ana shuning uchun bir va'da qildik faloniy kunga deb, u kunni Alloh xohlamadi va bugunni mana bayram kunlari bo'lsa ham bugunni yana Anvar Qoraka bilan kelishdikda shu bugun qilib qo'ya qolaylik endi shu. Keyin bayramdan keyin yana ishlar ko'payib ketadimi? Shu kun Alloh nasib qilsa boraylik deb Alloh nasib qildi. Mana sizlar bilan yuz ko'rishib turibmiz. Bundan benihoyat xursandman. Bugun siz bilan biz hammamiz uchun qadrli va hurmatli bo'lgan marhum ustozimizni asos solgan ayni damda ilm ma'rifat ziyosini el yurtga taratib ketayotgan, kelayotgan muborak bir maskanda Hilol nashr nashirot matbaasida jamiljam bo'lib turibmiz. Bu yig'ilishimiz avvalo ustozni xotirlash, ushbu shukuhli damlarda Ramazon-i Sharifning xush ifori ufurib kelayotgan ajoyib soatlarda u kishini yo'qlab duo qilish va qoldirgan boy ilmiy meroslarini targ'ib qilish uchun bu joyga to'plandik. Qolaversa, Qur'oni Karimga doir yangi bir asarning nashr etilgan tantanasi e'loni uchun bu joyga to'planib, jamuljam bo'lib turibmiz. Muhtaram azizlar, hozirda biz yurtimiz tinchligi, osudaligi va davlatimiz tarafidan xalqimiz, xususan mo'min musulmonlar uchun yaratib berilayotgan sharoit va erkinliklar soyasida mana shunday go'zal bir majlisda emin erkin yig'ilib o'tiribmizki, bu ne'matlar uchun Allohu taboraka va taologa har qancha shukrlarni qilsak bu oz bo'ladi bandalik holimizda. Bugun yurtimizda juda ko'p xayrli ishlar amalga oshirayotganini hammalaringiz ko'rib, kuzatib, buning tirik guvohi bo'lib turibmiz. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan mamlakatimiz taraqqiyotining yangi pog'onasiga ko'tarildi. Har jabhada ulkan o'zgarishlar, o'sishlar barq urmoqda. Xususan din-diyonat sohasida ham juda ko'p islohotlar amalga oshirilmoqda. Ulug' allomalarimizning hayotlarini o'rganishga, meroslarini tiriltirishga qattiq ahamiyat berilib, juda ham katta-katta rejalar tuzilib, loyihalar ishlanib, ularni jadallik bilan bajarishga kirishmoqda. Bularning barchasi siz bilan bizning baxtu saodatimiz. Yurtimiz Alloh taboraka va taolo nazar qilgan yurt. Shuning uchun bu muborak zaminda, bu muborak zamindan juda ulug' allomalar yetishib chiqqan. Ularning oxirgi vakillaridan biri ustoz shayx hazratlari edilar. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Butun dunyo ham biladi. Bizning yurtimiz-ku 7 dan 70 yoshargacha hamma biladi. Alloh u kishini o'z rahmatiga olsin. Juda katta ilmiy tiklanishni boshlab berdilar va o'zlaridan ulkan ma'naviy meros qoldirdilar. Asarlar yozdilar. Shogirdlar tarbiyaladilar. Alhamdulillah, oqqan ariq yana ham oqadi deganlaridek,
Bugun ham ana shu ulamo-i ikromlarimizning merosxo'r shogirdlari, ma'naviy avlodlari bo'lgan yosh olimlarimiz, tadqiqotchi ulamolarimiz yurtimizdagi bu yuksak ruhiyat va imkoniyatlardan foydalanib, el yurtga ilmu ma'rifat ziyosini taratishda davom etib kelmoqdalar. Yangi-yangi marralarni zabt etmoqdalar. Ushbu yig'ilishimizning asosiy sababi ham ana shunday yutuqlardan birining shodiyonasidir. Ya'ni yosh tadqiqotchilarimizdan biri muhtaram Hasanxon qorining Xatmi Qur'onga marhabo nomli risolalarining taqdimoti munosabati bilan bu joyda to'planib turibmiz. Bu kitob hajmi kichik bo'lsa-da mazmun mohiyatiga ko'ra anchagina katta kitob desak hech ham xato qilmaymiz. Qori domla kitobni tayyorlab bir nusxani olib mening oldimga bordilar va unga so'zboshi yozib berishimni iltimos qildilar. Men kishining bu ilmi harakatlaridan rosti juda ham xursand bo'lib ketdim. Yuqorida aytilgan gap. Yoshlarimizning mana shunday ilmga oshno bo'lishlari bu bizning xalqimizning baxt-saodati albatta. Kitobcha bilan tanishib chiqar ekanman, uning sermazmun va xalqchilligi e'tiborimni o'ziga tortdi. Asarning mavzusi ham, uslubi ham o'ziga xos. Allohga shukrlar bo'lsinki, hozirgacha yurtimizda Qur'oni Karimga doir bir qator kitoblar chop qilinib, xalqimiz qo'liga yetib bordi. Ammo ushbu mavzu Xatmi Qur'on haqida haligacha biror maxsus asar yo'q edi. Shu bois men bu kitobni tezda nashr qilib, xalqimiz, xususan qorilarimizga taqdim qilish kerakligini ta'kidladim va kitobga taqdim yozib, muallifning haqlariga duolar qilib turdim. Risola juda ham ravon, lo'nda tili va xalqchilligi bilan ajralib turadi. Unda juda ko'p qimmatli ma'lumotlar o'rin olgan. Ayniqsa Xatmi Qur'on duosiga doir satrlar hech kimni befarq qoldirmasa kerak albatta. O'ylaymizki, bu kitob avvalo qorilarimiz uchun, qolaversa barcha mu'min musulmonlar uchun ajoyib qo'llanma bo'lib xizmat qiladi. O'tgan mustabid tuzum davrida diniy qadriyatlarimiz toptalib, har qanday diniy amalga yo'qorish hukm surgan edi. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Oddiygina Ramazon oyidagi xatm uchun ham yuqori tashkilotlardan maxsus ruxsat olish kerak edi. Shunda ham uzundan uzun maslahatlar bilan sanoqligina masjidga ruxsat berilardi xolos. Bu yerda ustoz qori akalarimiz o'tirishibdilar. Ular yaxshi bilishadi. Bir paytlar butun mamlakat bo'yicha birgina Hazrat Imom masjidida xatm qilishga ruxsat berilgan paytlar ham bo'lgan. Ana o'shanda ustozlarimiz qori bolalarimizning yurtimizning ozodligini so'rab, Allohga yolvorib duolar qilishar edilar. Xatmi Qur'onlarda qilingan ana o'sha iltijolarning ijobat bo'lganini bugun siz bilan biz mustaqil O'zbekiston musulmonlari o'z ko'zimiz bilan ko'rib bahrlanib turibmiz. Bugun mamlakatimizda 2038 ta masjid faoliyat olib bormoqda. Diniy idoramizning ko'magi va nazorati ostida ularning aksarida har yili Ramazon oyida qorilarimiz Allohning so'nggi kalomi Qur'oni Karimni xatm qilmoqdalar. Xalqimiz bu ilohiy armug'ondan bahramand bo'lishmoqda. Bundan bag'oyat mamnun bo'lgan mu'min musulmonlar Xatmi Qur'on asnosida chin dildan ko'zlarida yosh bilan el yurt va rahbar va fuqarolar haqqiga ezgi duolar qilib, yurtimizning ravnaqini so'rab, Alloh taboraka va taologa iltijolar qilmoqdalar. Bugungi yutuqlarimiz zamirida mana shu oliy tilaklarning ham hissasi beqiyos albatta. Hozirda Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutining Tahfizul Qur'on bo'limida qorilar yetishib chiqmoqda
va yurtimizdagi masjidlarda tashkil qilinayotgan xatmi Qur'onlarda faol ishtirok etmoqdalar. Bunday qorilarni yetishtiradigan dargohlarga yana ehtiyojimiz bor. Inshaalloh bu borada ham yaxshi niyatlarimiz, rejalarimiz bor. Jumladan muhtaram prezidentimiz rahbarliklarida Buxorodagi Mir Arab madrasasini oliy madrasa qilish loyihasi ishlanyapti. O'zi qog'ozlar tayyor bo'lib qoldi. Xudo xolasa mana shu yangi o'quv yilidan oliy madrasaga, Mir Arab oliy madrasasiga talaba ilmlarni qabul qilib boshlaymiz inshaalloh. Bunga duo qilib turingizlar. Yana rejamiz ana shu joyda bir tahfizul Qur'on kafedrasini ochishdik. Bu qachon bo'lganda bu? Bugun Alloh nasib qilyapti. Nima uchun? Chunki yurtning boshini ham, yurtimiz xalqining ham niyati pok, niyati xolis. Unda ham Mahaddagi kabi tahfizul Qur'on kafedrasi bo'lishi rejalashtirilyapti. Bu ham yana bir Qur'on dargohi bo'ladi. Alloh nasib qilsa yana ko'plab xayrli ishlar amalga oshadi. Qur'oni Karim Alloh taolaning mo'jiz kalomidir. Mo'jiza ekanligini hammamiz bilamiz. Eng ulug' kalom bu dunyoda ham, oxiratda ham. Alloh bilan banda orasida qancha farq bo'lsa, Allohning kalomi bilan bandaning so'zi o'rtasida ham o'shancha farq bor. Qur'onning har bir so'zi, har bir harfiga ulkan savoblar va'da qilingan. Uning har bir oyati ruhi tanga shifodir. Uni o'qish va uqish har bir musulmonga farzi ayindir. Alloh taolo Naml surasida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shunday deyishni buyuradi. Men musulmonlardan bo'lishga amr etildim va Qur'onni tilovat qilishga ham. Ushbu amri ilohi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga va u zot orqali butun ummatga qaratilgan. Shu bois u zot o'zlariga Qur'on nozil bo'lishi bilan birga hamisha Qur'on o'qir va uni xatm qilib turar edilar. Har Ramazon oyida vahiy farishtasi Jabroil alayhissalom bilan Qur'oni Karimni xatm qilganlari sahih rivoyatlarda kelganligi hammamizga ma'lum. Shuning uchun ham Ramazon oyi Qur'on oyi deb atalgan va bu oyda Qur'onni xatm qilish islom ummati uchun sunnat bo'lib qoldi. Sahobiy kiromlar, salafi solihlar va ulug' ajdodlarimiz ham hamisha Qur'on o'qib uni xatm qilib turganlar. Xususan muborak Ramazon oyini Qur'on oyi o'laroq o'tkazishga alohida e'tibor berganlar. Hazrat Imom Malik, Sufyon Savriy va Imom Buxoriy kabi allomalarimizning Ramazon oyi kirishi bilan boshqa ilmiy davralarni to'xtatib, hammalarining o'rniga Qur'on Karimning xatm qilishga o'tishlari ham barchamiz uchun eng katta ibrat bo'lishi kerak. Bugungi kunda yurtimizdagi xatmi Qur'onlar ko'p jihatda namunali va go'zal tarzda o'tkazilmoqda. Qorilarimiz ham juda yaxshi tajvidlari ham, hafslari ham, tarannumlari ham nihoyatda go'zal. Mana hozir Ismoil xorning tilovatini tingladik. Qori tajvid bilan o'qisa, tarannumni joyiga qo'ysa va shunga qo'shilgan savti ham yaxshi bo'lsa, har bir odamning, musulmonning qalbiga shundoq kelib, sanchilay berib ta'sir o'tkazaveradi. Qalbni qitiqlaydi. Ko'p yurtlarda qorilar yoddan xatmga o'ta olmaydi. Qur'onga qarab o'qib berishadi. Ammo bizning qorilarimiz alhamdulillah bu ma'noda juda ham dadil. Xatimdagi tashkilotchilik ishlari ham bizda ancha yaxshi yo'lga qo'yilgan. Ammo endilikda bu xususda ham yuqori ilmiy saviyaga ko'tarilishimiz, xatmi Qur'onlarni yanada mukammal,
yanada manfaatli shaklda o'tkazishimiz lozim. Xususan qorilarimiz bu ma'noda o'z ustilarida ham yana ham ko'proq ishlashlari, Qur'oni Karimning tajvidini, uning ma'nolarini, axloq va odobini ham puxta egallashga harakat qilishlari lozim. Xatm Qur'onda ishtirok etayotgan kishilarimiz ham Qur'onga nisbatan odob bilan, ixlos bilan munosabatda bo'lishda yana yangi pog'onalarga ko'tarilishlari kerak bo'ladi. Ushbu Xatm Qur'onga marhabo kitobi aynan mana shu maqsadlarga qaratilgan. Uni har bir qori, xatmga qatnashmoqchi bo'lgan har bir namozxon, qo'yingki har bir musulmon o'qib hayotiga tatbiq etishlari juda ham lozim. Kitobda xatm Qur'on qilishning tarixidan boshlab, bugungi kunda Ramazondagi xatm Qur'onlarni qanday o'tkazish lozimligigacha so'z yuritilgan. Bunda muallif qorilarga alohida tavsiyalar, jamoatga alohida tavsiyalar va tashkilotchilarga yana alohida maslahatlar taqdim qilganlar. Shu bilan birga yaqin o'tmishimiz, o'tgan asrdagi Qur'on ustozlari haqida ham juda ko'p qimmatli ma'lumotlar kiritilgan. Xususan kitob oxiridagi xatmi Qur'on duosini mavzularga bo'lib berilishi juda ham yaxshi ish bo'lgan. Bunday qilishdan maqsad duogo'y kishi jamoatning imkoniyatiga qarab har mavzuda keragicha duolarni tanlab o'qisin. Ba'zi joylarda ayrim kishilar qayerdandir o'qib yo eshitib olgan uzundan uzoq duolarni yodlab oladida, keyin hech qayoqqa qaramay o'sha duoni to'liq o'qiyveradi. Vaziyatga qarab tanlay olmaydi. Bu ko'pchilikka malol keladi albatta. Bizga keyin odamlar shikoyat qilishadi. Duolarni mana bu kitobdagi kabi tartibga solinishi esa yana ana shunday noqulayliklarni oldini olishga xizmat qiladi. Kitobning mavzulari va tafsilotlari bilan men ko'p to'xtalmayman. Chunki bu haqda boshqa domlalarimiz ham o'z so'zlarini aytsalar kerak. Shu bois shu yerda so'zimga yakun yasab, muallif Hasanxon qorining ijodlariga baraka tilab qolamiz. Alloh bundan keyin ham yaxshi asarlarni yaratib, el yurtga ulkan xizmatlar qilishlarini muvaffaq aylasin. Mana shunday Qur'oniy ziyofatlarimiz ko'payib boraversin. Shu fursatdan foydalanib, ustozning ishlarini davom ettirib turgan Ismoiljon domla boshliq ushbu Hilol nashriyoti jamoasi, Hazratning shogirdlari, yurtimizdagi barcha qorilarimiz va bizning so'zlarimizni eshitib turgan barcha mu'min musulmonlarni kirib kelayotgan Ramazon oyi bilan muborakbod etaman va kelgusi ishlaringizda Alloh taolodan muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Alloh taolo o'tgan qori bobolarimiz, Qur'oni Karimni bizgacha yetib kelishda xizmat qilgan barcha ustozlarni o'z rahmatiga olsin deymiz. Mana bu yerda bir qancha yoshi ulug' qori ustozlar o'tirishibdi. Ular bularni uzoq yillar salomat qilsin. Yosh qorilarimiz talabi ilmlarimizga ilmi rabboniy, ilmi ladunilardan berib, Qur'oni Karimga, el yurtga yaxshi xizmatlar qilishlarini nasib aylasin. Hozirda Qur'on xizmatida turgan qori ustozlarni Alloh salomat saqlasin. Ularning barakasidan yurtimiz yanada osuda bo'lib, xalqimizning ichu tashi ilohiy kalom nuri bilan munavvar bo'lib boraversin. Mana shu bugun bu kutubxonani ko'rib, bu joyga nashriyotga kelib, bir narsani bir eslatib qo'yishni men istar edim. Yaqinda xabaringizlar bor. Muhtaram prezidentimiz Olmazor tumaniga keldilar-da, Imom Termiziy masjidiga bordilar. Anvar Qoraka bilan biz o'sha joyda kishini kutib oldik. Bitta so'zni men sizlarga yetkazib qo'ymoqchiman. Mayli, masjidni qaytadan qurib beramiz, ish boshlanib ketdi hozir. Chunki masjid 876-yilda paxsadan, loydan, g'ishtdan qurilgan masjid edi. Buni hammamiz bilardik. Men shu talabalik yillarimda ham shu masjidga borib, Yahyo Qorakam Alloh rahmat qilsin,
kuşunu ortlardan cuma namazlarını, peşin namazlarını, başka namazlarını okup durardım, asır namazlarını. Dilde bana şu narsa yürerdi, şu joyunu bir kandayı özgertirsek iken. Lekin hareketimizden bu arada. Çizmaları hem çizip koygendik. Karan ki Allah Subhanahu ve Teala muhterem prezidentimizin teşriflerini kohladı. Muhterem prezidentimiz bu cede devlet damağından bu masjidini kurup yeredigen buldular. Şunu da bir yapına ettiler. Dünyanın kaysi bir burcuda bulmasın, bir varakkana bizim tarihimiz bulsa, hamasını yıkıp gelemez inşallah dediler. Ana şunu, Hazreti İmam'da katta bir İslam madeniyeti müzeyini kılıp, bana şu müzeyge alıp verip koyamız dediler. Bana kitapka bugün hürmet, itibar. Demek biz bana şu yoldan borsak hiç vakitte adaşmayız. İnşallah bana bu joydaki işler bundan hem yakışı buladı. Bundan hem yüksek dereceye kurtarıladı. Kitap kandarken kitabını yetkisi birle veredi bu konu sağol. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur ustoz. Alloh taolo o'zining dini va mu'min musulmonlar uchun qilayotgan beqiyos xizmatlaringizda ayniqsa hozir yangilanish davrida barchamiz guvoh bo'lib turganimizdek dinimiz yo'lida mu'min musulmonlarning manfaati uchun tunu kun tinmay qilayotgan sa'y harakatlaringizda o'zi sizga madadkor bo'lsin. Tashakkur. Azizlar Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Hazratlari rahmatullohi alayh biz musulmon ummatiga xususan o'zbek zabon kitobxonlariga buyuk meros qoldirib ketganlari hammamizga ma'lum. U kishi bunday xizmatning amalga oshishida bir qancha yorug' birodarlarning ko'magi bo'lganini o'zlari ham ko'p bora e'tirof qilganlar. Bunda yordamning eng ulkanini qilganlardan biri ukalari Muhammad Amin Hoji Domla bo'lsalar, yana birlari yolg'iz o'g'illari Ismoil Hoji Domlamizdir. Ismoiljon Domlamizga bu ish allaqachon asosiy burch bo'lib ulgurgan desak xato qilmagan bo'lamiz. U kishi yoshlik chog'laridan otalarining yonlariga kirib, xizmatlarini ko'p qilganlar. Nashriyot ishlariga avvaldan o'zlari bosh bo'lganlar. Badar buzurg'orlardan keyin ham hozirgi kungacha bu sharafli xizmatni a'lo darajada bajarib kelmoqdalar. Jumladan hozirda taqdim qilinayotgan kitob hamda darsliklarga ham o'zlari bosh bo'lib turibdilar. Endi ijozatingiz bilan ukalari Hasanxon qorining boshlagan bu ishlari haqida aytmoqqa azm qilgan so'zlari bo'lsa, quloq solamiz. Marhamat dom. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين مقدس كلامنين نزولنا يرتكن ربنين اسم إلى أقدقان آية كريمة إلى باشلقان بندلرنا قرآن أقشكا إلم معرفت أرغانشكا بيرغان ربمز الله تبارك وتعالى Hamd sanolar bo'lsin. Yaxshilaringiz Qur'onni o'rgangan va uni o'rgatganlaringizdir deb marhamat qilgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durud salovatlar bo'lsin. Muhtaram muftiy hazratlari, muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar, ahli Qur'onlar. Bugungi taqdimotimizga qadam ranjida qilib tashrif buyurgan barcha azizlar Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xush kelibsizlar. Quvonchimizga sherik bo'lib bugungi taqdimotga hozir bo'lganlaringiz uchun Alloh qadamlaringizga ajr hasanotlar yozsin. Ustozimiz, padar buzurgvorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh hazratlari boshlab ketgan bir ajoyib go'zal an'ana bor. U zot har yili boshimizga shoyabon bo'lib kirib kelayotgan Mohi Ramazonning munosabati bilan xalqimizga bir qancha tuhfalarni taqdim etar edilar. Hilol nashr matbaa nashriyoti, Islom.uz portali ham
Bu an'anani davom ettirishda baholi qudrat harakat qilmoqda. Alhamdulillah, bugun ana shu harakatlarning samarasini siz azizlarga, xalqimizga taqdim etish nasib qilib turibdi. Bugun Shayx hazratlarining sevimli shogirdlaridan biri Hasanxon Yahyo Abdulmajid qoridomlamiz siz azizlarga ikki go'zal tuhfani hadya etyaptilar. Bu tuhfalarning har biri yurtimizda Qur'onga xizmat borasida ulkan voqeadir. Ularning biri Xatmi Qur'onga marhabo deb nomlangan kitob bo'lsa, yana biri Qur'on tartili saboqlaridir. Ramazon Qur'on oyi. Bu oyda Qur'onga muhabbatimiz, muloqotimiz har doimgidan ko'ra kuchliroq, kengroq va shavqliroq bo'ladi. Bu oyda barcha masjidlarimizda taroih namozlarida xatmi Qur'onlar bo'ladi. Bugun e'tiboringizga taqdim qilinayotgan ushbu mo'jaz kitobcha barchamizni, ahli Qur'onlarni ham, qorilarni ham, somiyalarimizni ham ushbu Qur'on bayramiga tayyorlovchi ajoyib qo'llanma bo'ldi inshaalloh. Ushbu kitobchadan xatmi Qur'onning tarixi, ahkomlari, odoblari, duolari kabi nihoyat kerakli, dunyoyu oxiratimiz uchun manfaatli bo'lgan ma'lumotlarni o'qib o'rganamiz. Bu kitobchani o'qib, bilimlarimizni yangilab, ko'paytirib olsak, xatmi Qur'on ibodatlarimiz yanada komil, yanada zavqli, yanada xolis va shukuhli bo'ladi. Qori domlamizning ikkinchi tuhfalari ham o'ziga xos Ramazon tuhfasi bo'lib, nafaqat xatmi Qur'on uchun, balki umuman Qur'oni Karim tilovati uchun poydevor tamal toshi vazifasini o'taydi. Qur'on tartili saboqlaridan ko'zlangan maqsad Qur'onni tajvid bilan o'qishdir. Ya'ni Alloh taolo uni qanday nozil qilgan bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni qanday o'qigan bo'lsalar, shunday o'qishni o'rgatishdir. Muallif yuqorida zikr qilingan nabaviy hadisga to'liq rioya qilgan holda Qur'onni o'rganib, endi uni o'rgatish niyatida harakat qilyaptilar. Alloh taolo ajr mukofotlarini ziyoda etib ato etsin. Dinimizga, Qur'onga qilayotgan xizmatlarini bardavom va barakotli bo'lishini o'zi nasib aylasin. Qorilarga va'da qilingan mukofotlarni ato etsin. Tarbiya bergan, o'qitib, o'rgatgan ota-onalari va barcha ustozlarga izzat tojini kiydirsin. Azizlar, bugungi so'zimning yakunida yana bir quvonchli xabarni yetkazmoqchiman. Barchamizga ma'lum, Alloh taolo ustozimiz, padari buzurgvorimiz, shayx hazratlariga o'zlarining shoh asarlari bo'lmuş tafsiri Hilol hamda hadis va hayot turkumining katta qismini muqaddas diyorlar, Makka-i Mukarrama va Madina-i Munavvarada yozishni taqdir qilgan edi. Bu muborak maskanlarning fayzi, barakoti samarasidan padari buzurgvorimizning bu va boshqa barcha yozgan asarlari xalqimizning qalbidan chuqur o'rin oldi, sevib o'qildi va o'qib kelinmoqda. Endilikda Alloh taolo o'zining inoyati bilan ushbu asarlarning barchasini Haramayn sharifayn, ikki haram sharifdagi kutubxonalar tokchasidan o'rin olishini nasib qildi. Haramaynning maktabasi bilan kelishuviga muvofiq Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining barcha asarlari o'zbek va rus tilidagi barcha asarlari Makka-i Mukarrama va Madina-i Munavvaradagi ikki haram masjidining kutubxonalariga qo'yiladigan bo'ldi. Bundan buyon dunyoning turli chekkalaridan haj va umra safar niyatida ikki haramga borgan hojilarimiz yoki o'sha muborak joylarda istiqomat qilayotgan o'zbek zabon hamyurtlarimiz ustozimizning kitoblaridan o'z ona tillarida mutolaa qilib, ulardagi ilm ma'rifatdan bahramand bo'lishlari mumkin bo'ldi. Kuni kecha kitob karvonining birinchi qismi O'zbekiston pochtasi orqali Saudiya Arabistoniga jo'natildi. Parvardigorimizning bu aziz bandasi, buyuk allomalar yurti bo'lmuş jannat makon vatanimizga ko'rsatgan ikromlari barchamizga muborak bo'lsin. Padari buzurgvorimizning xulosi niyat bilan
ko'z nurini to'kib, riyozat chekib yozgan kitoblarini dinimizning markazi bo'lgan Ka'ba-i Muazzama joylashgan Makka-i Mukarrama, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning Ravza-i Mutahharalar joylashgan Madinai Munavvaradek munosib joylarda o'rin olishligini nasib qildi. Bu ulug' sharaf u zoti muhtaramga muborak bo'lsin. Alloh taolo o'z mag'firatiga olsin. Olimi bu amallarga va'da qilingan ne'matlarga burkasin. Bu quvonchimizga sherik bo'lish uchun qimmatli vaqtlarini ayamay, bugungi taqdimotimizga hozir bo'lgan ustozimizga hayotliklarida ham vafotlaridan keyin ham sadoqat izhor qilgan siz azizlarga o'z nomimdan, oilamiz nomidan Hilol nashriya matbuasi hamda Islom o'z portalining xodimlari nomidan samimiy minnatdorchilik bildiraman. Alloh taolo o'z dini va shariatini xizmatida hamkorlik qilishimizda yordamchi bo'lsin. Jannat makon yurtimizni tinch, xalqimizni o'zini roziligini topadigan xalqlardan bo'lishligini nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. Alloh taolo hozirda qilayotgan va kelajakdagi ishlaringizga o'zi xayr barakotlar ato aylab, o'zi yordamchi bo'lsin. Bilki, har kim bo'lsa odam millati, unga Qur'on xoliqingning hujjati, bunga mas'uldir Muhammad ummati, yo'qsa bitmasdir bu dunyo kulfati, barcha ish bo'lgay raso Qur'on ila. Kel ilm Qur'on tilovat aylagil, g'amni qo'y bir zum halovat aylagil, ham tadabbur fikri oyat aylagil, ikki dunyoingni jannat aylagil, ham mudom etkin duo Qur'on ila. Shukr kim yurting bugun ozod erur, har jihatdan kun sayin obod erur, dushmaning xomush va do'sting shod erur, senga mendan ushbu dil so'z yod erur, bo'l hamisha oshno Qur'on ila. Dar haqiqat musulmon ummatining hayotini aslo Qur'onsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Xususan bizning aziz xalqimiz ham Qur'oni Karimni azal-azaldan sevib, uni muhabbat ila o'qib, yodlab, unga amal qilib kelishgan. Shu bilan birga Qur'onni xatm qilishga ham rag'batlari juda kuchli bo'lgan. Yuqorida muftiy hazratlari ta'kidlab o'tganlaridek, hatto sobiq ittifoq davrida ham qanchalik qarshiliklar, tazyiq bo'lishiga qaramasdan bobokalonlarimiz, ajdodlarimiz Qur'ondan bir lahza ajramaganlar. Yurtimiz istiqlolga erishgach, ular orzu qilgan ishlar birma-bir ro'yobga chiqa boshladi. Jumladan yurtimizdagi barcha masjidlarda Ramazon oylarida xatm Qur'onlar keng ko'lamda o'tkazilayotganligi so'zimizga yaqqol dalildir. Muhtaram Hasanxon qori akamiz tomonidan ana shu mu'min musulmonlar suygan payg'ambarlaridan sunnat bo'lgan xatm Qur'on haqida bir go'zal mo'jazgina kitob ta'lif etildi. Ushbu mo'jazgina kitobni taqdim qilish muhtaram domlalarimizdan Toshkent viloyati bosh imom xatibi Xayrulloh domlaga berildi. Kitobni taqdim qilishni muhtaram domlamizga berishimizni o'ziga xos bir mazmuni bor. U ham bo'lsa, domlamizni yurtimizda, shaharlarimizda, masjidlarda o'tkazilayotgan xatmlarga bosh bo'lib turishlari va yana o'zlari Qur'onga ahl bo'lganliklari uchundir. Yana shuni ma'lumot sifatida eslatib o'tamiz. Muhtaram domlamizni o'g'illari kechagina yurtimizda o'tkazilgan qorilar musobaqasida 2-chi faxrli o'rinni oldilar. Alloh taolodan duo qilib so'rab qolamiz. Keyingi safarlari oliy o'rinlarni ham olishlikni o'zi nasib aylagan bo'lsin. Hasanxon qori domla ta'lif etgan kitobga qaytadigan bo'lsak, Xatmga marhabo kitobini taqdim qilishlikni domlaga topshirilgan.
Marhamat domla, kitob haqida so'zlaringiz bo'lsa. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala ashrofil mursalin amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuhu. Muhtaram muftiy hazratlari, aziz ustozlar, aziz birodarlar. Yaratganga shukrki, mana shu tabarruk ilm ziyo maskanida yana bir xayrli tadbirda sizlar bilan jam bo'lib turibmiz. Alloh avvalo didorimizni muborak aylasin. Mana shunday didorimizga sababchi bo'lgan, bugun taqdimoti bo'layotgan mana kitob Xatmi Qur'onga marhabo nomli ajoyib kitobni muallifi Hasanxon qorakamizga Alloh taolo ikki dunyo saodatini o'zi muyassar aylasin. Azizlar, barchamizga yaxshi ma'lumki, Qur'on oyatlarini olib tushgan Jabroil alayhissalom farishtalarning eng afzali bo'ldilar. Qur'oni Karim nozil bo'lgan Ramazon oyi oylarining sultoni bo'ldi. Qur'oni Karim nozil bo'lgan kecha eng qadrli kecha bo'ldi. Qur'oni Karim nozil bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam barcha payg'ambarlarning afzali bo'ldilar. Qur'oni Karim nozil bo'lgan ummat eng xayrli ummat bo'ldi. Qur'onni o'rgangan va o'rgatganlar ummatning eng afzali bo'ldilar. Zero payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam xayrukum man ta'allamal Qur'on va 'allamahu deb marhamat qilgan edilar. Ya'ni sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni o'rgangan va uni o'rgatganlaringizdir deb marhamat qilgan edilar. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo astaizu billah avzid alayhi va rattilil Qur'ona tartila. Sadaqallohul azim. Ya'ni mana shu qisqagina oyatning bir qismida Qur'onni tartil bilan tilovat qiling deb Alloh taolo amr qilgan. Qur'onni tartil bilan o'qish bu yerda o'tirgan barchamizga yaxshi ma'lumki, dona-dona har bir harfini o'z o'rnidan chiqarib, oyatlarni alohida-alohida tajvid qoidalari asosida o'qishni demak tushunamiz. Bu hol Qur'onni tartil bilan o'qishga Alloh subhanahu va taolo farmoni ilohi berib barcha musulmonlarga demak buni farz qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga farishta Jabroil alayhissalom orqali Qur'on tartil bilan o'rgatildi. U zot esa o'z navbatida sahobiy ikromlarga va barcha ummatga ana shu tartil bilan tilovat qilish odobini o'rgatib qoldirdilar. Demak, musulmon ummati avloddan avlodga ana shu tartibga rioya qilgan holda mana shunday Qur'oni Karimni qoidalar bilan go'zal suratda tilovat qilish, xatm qilish kabi xayrli ishlarni mana bugungacha amalga oshirib kelmoqdalar va inshaalloh bundan keyin ham ana shunday tartib o'zgarmasdan davom etishini Allohdan so'rab qolamiz va inshaalloh shunday bo'ladi. Azizlar, har bir kitobning avvalida muallif kitobda yo'l qo'yilgan kamchiliklar uchun uzr so'raymiz deb yozadi. Ammo yagona kitob Qur'oni Karim bu kitobda shak shubha yo'qdir deb boshlanadi. Mana Hasanxon domla tomonidan ta'lif etilgan mana shu o'zi kichkinagina ammo mazmuni buyuk bo'lgan kitob barchamizga muborak bo'lsin. Bu kitob 18.5 bosma taboqda mana shu 295 betdan iborat, kichkina bo'lsa ham 295 betdan iborat bo'lgan asar bo'ldi. Bunda taqdim, taqriz, muqaddima kabi kirish qismlari va bundan tashqari 16 dolzarb mavzuni o'z ichiga olgan mana shunday chiroyli, xayrli kitob bo'ldi. Yana yakunida muftiy hazratlari ta'kidlaganlaridek Qur'oniy duolar, Xatmi Qur'on duolarini keltirilishi hammamiz uchun bir foydali, manfaatli bo'ladi inshaalloh. Azizlar, bu kitobni men mana shu berilgan kuni bir 2 kun bo'ldi. Mana shu 2 kun davomida shu kitobni to'liq o'qib chiqdim. To'liq duolari bilan. Shu narsaga amin bo'ldimki, bunda insonni o'ziga tortuvchi jihatlari yuqorida mana ta'kidlab o'tildi. O'sha mustabid tuzum davridagi holat, o'zi uni avvalgi tarixga nazar soladigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni xatmi Qur'on qilishlari, sahobiy ikromlarning xatmi Qur'on yo'lida qilgan
muhabbatlari, tobiinlarni, salafi solihlarni, yurtimizda kechagi mustabid tuzum davrida ham qori otalarimiz, qori bobolarimiz tomonidan qanday ulug'vor xizmatlar qilingani, buni hammasini tarixini, odobini juda chiroyli, ibratli misollar bilan, hatto qori akamiz o'zlari yosh bo'lsalar ham, katta yoshdagi qori bobolarimiz oldilariga borib, suhbat qilib, ana shu tarixni, ana shu tarixiy voqealarni qalam bilan mana shu kitobga, demak, bitganlari kitobni ta'sirchanligini oshirgan. Oyai karimalarni munosib ravishda hadis shariflarni joylashtirganlari kitobning zebiga yana zinat qo'shadi. Men buni so'zim bekor ketmasligi uchun ba'zi bir misollarni keltirib o'tishga ruxsat berasiz. Mana shu ustozlardan Qur'onni o'tkazib olish borasida yoki ustozlar shogirdlarga o'tirgin. Mana bu surani men bir o'qib beray, sen tinglab shu o'zingdagi kamchiliklarni to'g'rilab olgin deydigan jihatlarga asos bo'luvchi chiroyli bir hadis shariflarni ham o'z o'rnida keltirganlari. To'g'risini aytaman, boshqa joylarda uchramagan bir ikkita hadis shariflarni shu joyda men uchratdim. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhuga shunday dedilar: "Alloh senga Lam yakunillazina kafaru surasini o'qib berishimni buyurdi", dedilar. Shunda u zot "Alloh meni ismimda aytdimi?" dedilar. Shunda payg'ambar alayhisalom "Ha" dedilar. Shunda Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu yig'lab yubordilar. Demakki, mana shunga o'xshash Imom Buxoriy rivoyatlari. Mana shunday bir chiroyli, ta'sirli hadis shariflarni sharhiylar keltirilishi o'quvchilarda bu kitobga bo'lgan muhabbat va qiziqishni yanada ziyoda qiladi. Bundan tashqari, yana boshqa joylarda kam uchraydigan ma'lumotlardan biri, ma'lumingizki, Samarqandni ma'naviy markaz, poytaxt qilganida Amir Temur hazratlari hamma sohada eng mohirlarni to'plaganlar. Usta bo'lsin, me'mor bo'lsin, olim bo'lsin, qozi bo'lsin, hunarmandlar bo'lsin, eng mohirlarni to'plagan edilar. Shu jihatdan mana shu kitobda keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra, qarangki, o'sha Qur'oni Karimni tartil bilan, tajvid bilan o'qish bo'yicha eng katta, eng mashhur mutaxassislardan Shamsiddin Muhammad Jazariyni ham Amir Temur hazratlari Samarqandga taklif qilib, u kishiga sharoitlar yaratib berib, avval Samarqandda, keyinchalik Kesh shahrida, Qarshida ana shu Qur'oni Karimdan qorilarga saboq berishlari, o'zlarini mashhur asarlarini bitganlari, mana shu joyda ko'plab qorilarimizga aynan tajvid ilmini shu zot o'qitganlari, o'rgatganlari to'g'risidagi bebaho ma'lumotlarni ham qora aka mana shu kitobda chiroyli qilib bayon qilib beribdilar. Ana bundan tashqari ahli Qur'on do'stlariga ko'ngil nidosi, sadosi ostida bugun alhamdulillah yurtimizda mingdan ortiq masjidlarda xatmi Qur'onlar bo'layotgan bo'lsa, xalqimizni aziz suyukli farzandlari tomonidan Qur'oni Karim tik turgan holda xatmona qilinayotgan bo'lsa, ana shu qorilarimizga odob, munosabat, avvalo niyatdan tortib tajvidu qiroat surati, ma'nolarini tushunib o'qish lozimligi-yu, hatto ohanglar borasidagi nozik nuqtalarini ham o'z o'rnida bayon qilib berganlar. Chunki dastlab to'g'ri e'tirof tan olish kerak, mustaqillik yillarining dastlabki davrida ham o'sha qiroat ohangi masalasida ham ko'plab tushunmovchiliklar kelib chiqdi. Vaqt qiroatlar, o'sha arablarga xos bo'lgan qiroat deyishardi dastlab xalqimiz. Ana shunaqa tilovat qilinganda hatto bu boshqa oqim ekan, boshqa toifa ekan degan fikrlar ham bo'ldi. Lekin mana shu kitobda aynan Qur'on ohanglari qay darajada, qay uslubda va qachondan buyog'iga ekanligi hammasini batafsil qora aka chiroyli qilib keltirib beribdilar. Ayniqsa tinglovchilarga tavsiyalar. Ya'ni bugun agar masjidlarda muhabbatli xalqimiz Qur'onga somi bo'lib turgan bo'lsalar, besh barmoq barobar bo'lmagani kabi, bularni orasida besabrlari ham bor, diqqat bo'lib qoladiganlari ham bor. Ana shunday toifa kishilarga ham chiroyli, go'zal, hikmatli, latif so'zlar bilan nasihat qilibdilarki, o'qigan odam muallifdan ranjimay rozi bo'ladi. Ana shunga amal qilishga, mana shu jihatlarga qora akam alohida ahamiyat qilganlari kitobning alohida qiymatini yanada oshiradi. Bundan tashqari Ramazon-i Sharifda ko'proq bizda xatm qilish odat ekan. Ramazonda ana shu xatm qilinadigan taroveh namozlari haqida. Taroveh namozlarining rakatlari, uning o'rtasidagi
taravih tasbihlari ana shu bugun xalqimiz orasidagi ba'zi bir kelishmovchiliklar deymizmi, ba'zi bir savol-javoblarga sababchi bo'layotgan ba'zi masalalarni ham isbot dalili bilan, hujjati bilan keltiribdilarki, qaysi to'g'ri, qaysi noto'g'ri, qaysi joyda tarvihaga o'sha tarvihadan foydalanish, aytaylik, tasbihlar qayerdan kelib chiqqani, haqiqatan ko'p imomlarimiz ham hatto o'sha tasbihni qaysi o'rinda o'qiladi-yu, buni asos sababi, dalili nima degan savolga o'qiladi odat shu, lekin uni dalilini topib bera olmaslik holatlarimiz bor narsa. Mana shu kitob yordamchi bo'libdiki, ayni o'z vaqtida qorilarimiz ham endi xatmga o'tayotgan paytda o'sha tasbihlar ham nima uchun ekanligi, qayerdan kelib chiqqanligi, buni asosi qanday ekanligi, shuni hammasini mukammal darajada bilib olishiga xohlasa yordam beradi. Men bir narsani aytamanki, ulug' hukamo zotlardan bittalari aytgan ekanlar: "Al-Qur'anu kas-sohib, kullama talati suhba arafta asrarah, fas-sohibu la yu'ti sirrahu liman yujalisu ma'ahu lahzatan thumma yansarif." Ya'ni Qur'on inson uchun do'st kabidir. Qanchalik suhbat uzun bo'lsa, shunchalik uning sirlarini bilib borasiz. Agar do'st bir lahza suhbat qilib, keyin yuz o'g'irib ketuvchi kishi bo'lsa, unday kishilarga do'st sirini ochmaydi. Shuning uchun Qur'onga qancha muhabbatli bo'lsak, qancha oshno bo'lsak, qancha do'st bo'lsak, shuncha uning sir asrorlaridan boxabar bo'lib boramiz. Agar birov o'qib, yuz o'g'irib ketuvchi bo'lsa, Alloh o'zi asrasin, Qur'on sirlarini, asrorlarini bilishdan bebahra qolish mumkin ekan. Men shunday xulosa qildimki, bu kitobni o'qib, mana shu Qur'onga do'st bo'lishda, oshno bo'lishda, uning sir asrorlarini tushunib borishda, xudo xolasa, mana shu asar barchamizga manba bo'ladi, muhim omil bo'ladi, sababchi bo'ladi, xudo xolasa, mana shunday Qur'onga muhabbatli oshino bo'lishimizda shu kitob katta xizmat qiladi. Men bu yerda o'tirgan barcha imomlarimizga, qorakalarimizga iltimos qilardim, shu Ramazon oldi har bitta masjidga yetib borsa, har bitta qorini qo'liga, har bitta avval imomni qo'liga yetib borsa va shular orqali jamoatga, xalqimizga yetib borsa, xudo xolasa oldimizda turgan Ramazon, undagi xatmi Qur'on, undagi ibodatlar yanada fayzli bo'lishiga shubhamiz yo'q. Alloh subhanahu va taolo marhum ustozimizning qadrdon shogirdlaridan mana Hasanxon qorakamizni umrlarini uzoq, rizqlarini faravon, ilmlarini bundan ham ziyoda qilsin. Zurriyatlaridan o'zlari singari hofizi Qur'onlar, olim ulamolar chiqmoqligini Alloh o'zi muyassar aylasin. So'zimning intihosida barchaga tashakkur izhor qilar ekanman. Bir hadis sharifni eslashni lozim topaman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hammamizga yaxshi ma'lum va mashhur hadis: inson vafot qilar ekan amallari to'xtaydi, ammo sadaqa-i joriya, foyda beruvchi ilm va haqqiga duo qilguvchi farzand. Qorimizni bu qilgan xizmatlarida ustoz shayx hazratlarining qabri munavvar bo'lishiga shubhamiz yo'q. Alloh taolo ziyoda qilsin. Hammalaringizga rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo barakatuh. Majlisimizga mana mehmonlar tashrif buyurishgan. Qorakamizni mehmonlarga beradigan sovg'alar bor ekan. Hilol nashr nashriyoti nomidan va Ismoiljon domlamiz nomlaridan muftiy hazratlariga tafsir Hilol kitobi sovg'a qilinmoqda. Muborak bo'lsin. Majlisimiz, yig'ilishimiz davom etadi. Keyingi navbat Qur'on tartibli darsligining taqdimotiga. Tartil to'g'risida oldingi Xayrullo domlamizning gaplari va keyinda bo'ladigan Bahodirjon domlamizning gaplari o'zi kifoya qiladi. Agar ijozat bersangiz, men bir narsada to'xtalib o'tmoqchi edim Qorakam to'g'risida. Mana bu bo'lgan ishlar, ya'ni yozilgan kitoblar, oldinda yozilgan kitoblar hammasi qordomlamiz boshqalardan, boshqa ahli ilmlardan, balki boshqa kitob mualliflaridan ajralib turadigan bir jihatlari shuki, ana shu kitoblar yo oldin hech kim u narsani qilmagan bo'ladi, yoki bo'lmasa
ayni zarur paytida ta'lif etiladi. Misol tariqasida oladigan bo'lsak, Imom Barzanjiyni mavludlariga yozilgan tarjima va sharh ana shu mavlud oyidan oldin bo'lishi. Yoki bo'lmasa, mana bugungi biz guvoh bo'lib turganimizdek, bu Xatimga marhabo degan kitob ham ayni Ramazondan oldin ta'lif etilishi bu muallifni boshqalardan bir ajrab turadigan jihati deb o'ylayman. Va shu bilan birga mana tartil darsligi ham ayni hozirgi kunda ijtimoiy tarmoq bo'lsin, internet bo'lsin, ana shunda ko'payib ketgan videolar, video darsliklar, garchi o'zlari Qur'onga ahl bo'lmasalar, garchi o'zlari bu borada ilmlari bo'lmasa ham, ana o'zlarini videolarini qo'yib unga boshqa bilmaganlar ergashib, ana Qur'onni noto'g'ri o'rgatib, mana shunday holatlar juda ko'payib ketdi. Bu ruslar tarafidan yoki bo'lmasa boshqa bir millat vakillaridan bu narsaga, demak, bizni o'zbeklarimiz ham ergashganligiga guvoh bo'lyapmiz. Aslida bu ergashishlikka o'zimizni asl qorilarimiz, ijozalari bor qorilar, taqvosi bor qorilar, el yurt tanigan muhtaram qorilarimiz bor. Ana o'shalar haqli deb o'ylayman. Albatta bu narsa qilinishi hali hech kim video shaklida tajvid darslarini hozirgi kungacha yurtimizda taqdim etmagan edi, balki hammasi kitob shaklida yozilib kelgan edi. Alloh o'zi muborak qilsin, o'zi barakotli qilsin va davomli aylasin. Hozir Qur'on tartili darsligining taqdimotini muhtaram domlamiz, Bahodirjon domlaga beramiz, marhamat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز أستاذلار وشرفلي أنجمن مزنة اشتراكشلاري Qur'on ahli, Qur'on shaydolari. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga, butun el yurtimizga harakamiz tomonlaridan taqdim qilinayotgan ushbu ikki ilmiy asarni muborak qilsin. Alloh subhanahu va taolo bu kitobni ham, bu darslik dasturini ham uzoq zamonlar manfaatini bisyor aylasin. Alloh subhanahu va taoloning kalomi, Qur'oni Karim, ilohiy dastur mo'min musulmonlarni ikki dunyo saodat yo'liga boshlovchi ilohiy mayoq, barcha ilmlarning manbasidir. Shuning uchun Qur'oni Karim islom ummati hayotida eng muhim o'rin tutuvchi omil hisoblanadi. Yuqorida Qur'oni Karimni o'rganish va o'rgatish haqida ustozlarimiz juda ko'p va xo'p gapirishdi. Albatta, bu borada Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamni marhamat qilgan hadisi shariflari har qanday Qur'onga qalbida muhabbati bor insonga bu Qur'onni o'rganish va o'rgatishga turtki bo'ladigan eng katta bashoratdir. U zot xayrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allamahu. Ya'ni sizlarni eng yaxshingiz Qur'onni o'rgangan va uni o'rgatgan kishidir dedilar. Demak, Qur'onni o'rgangan odam ham, Qur'onni boshqalarga o'rgatgan odam ham insonlarni eng yaxshisi hisoblanadi. Shu e'tibordan mo'min musulmon banda doim Qur'oni Karimga nisbatan yo o'rgatuvchi yo o'rganuvchi bo'lib kelgan. Bu silsila doimo go'zal tarzda davom etib kelgan. Ushbu haqiqatni yaxshi anglagan buyuk ajdodlarimiz ham barcha ilmlardan oldin Qur'on Karimni o'qishni, o'rganishni va uni yod olishni birinchi o'ringa qo'yishgan va undan keyin boshqa ilmlarni o'rganishga o'tishgan. Ona zaminimiz o'z tarixida juda mudhish
qora davrlarini boshidan o'tkazdi. Bunga Mo'g'ul bosqinchilarining bosqini yoki bo'lmasam bu xudosizlarni bosqinini misol qilib keltirishimiz mumkin. Lekin har qandoq davrda ham ajdodlarimiz hatto istibdod hukm surib turgan dinsiz tuzum davrida ham o'zlarini muqaddas kitoblarini qo'ldan bermadilar. Qandoq bo'lmasin, buyuk omonatni o'zlaridan keyingi avlodlarga yetkazish uchun bekamu ko'z yetkazishga muvaffaq bo'ldilar. Alhamdulillah, istiqlol sharofati bilan bizning diyorimizdagi qorlarimizning silsilalari ham tiklandi, aniqlandi. Qorlarimiz yildan yilga ko'paydilar va qiroatlar ham go'zallashdi. Ramazon oylarida o'tkazilayotgan xatmi Qur'onlar va har yili diniy idora tomonidan o'tkazilayotgan qoriylar musobaqasi mazkur fikrimizni yorqin dalilidir. Bugun ham aziz xalqimizni Qur'onga bo'lgan muhabbati, ishtiyoqi juda ham balandir. Ular Qur'onni o'qishni, o'rganishni va farzandlarga o'rgatishni juda xohlaydilar. Farzandlarim ortimdan tilovat qilib, haqqimga duo qiladigan bo'lsa deb orzu qiladilar. Allohga shukrki, bugun bu ma'noda juda ko'p imkoniyatlar bor. Yurtimizdagi diniy erkinlik soyasida juda ko'p xayrli ishlar amalga oshirilmoqda. Ammo qo'llanmalar yetishmasligi yoki qulay emasligi va boshqa shu kabi holatlar ham borki, ko'pchilikni ana shu go'zal maqsadlariga erishishlari biroz qiyinchiliklarga sabab bo'lmoqda. Hozirgi kunga kelib, Qur'on o'rganish va o'rganish uslublari yanada keng quloch yoydi va turli tuman vositalar bilan boyidi. Ana shu vositalardan biri so'nggi paytda keng miqyosda tarqalib borayotgan xalqaro internet tarmog'i hisoblanadi. Bu borada ko'p joylarda talaygina ishlar ham amalga oshirildi va oshirilmoqda. Ayni paytda bizda ham Qur'onni o'qish, uni o'rgatish va o'rganish borasida zamonaviy qo'llanmalarga ehtiyoj juda katta. Shu e'tibordan marhum ustozimiz, fazilatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bundan bir necha yil oldin ushbu qulaylikni xalqimizga taqdim qilishni taklif qilib, haftalik darslarni birida mana shuni maslahatni o'rtaga tashlab, buni qanday bo'lishligi, qanday qilishimiz kerakligi haqida gapirib, bu mas'uliyatli vazifani ushbu ilmda maxsus ijoza va silsilaga ega bo'lgan, ko'p yillik tajribaga ega, ishonchli el ardog'idagi aka-uka Hasanxon va Husaynxon qori domlalarimizga topshirib, o'zlarini qimmatli maslahatlari va takliflarini berib, oq fotiha bergandilar. O'shanda ushbu qo'llanma Islom uz portalini Qur'on uz saytida taqdim qilinib, ko'pchilikka manzur ham bo'lgan edi. Bugunga kelib, muallif Hasanxon qorakamiz tomonlaridan ushbu dastur yanada takomillashtirildi. Hazratimiz ayni orzu qilganlardek shaklga keldi. Hozirgi ko'rinishida o'ta qulay, xalqchil va zamonaviy uslubda tayyorlanib, siz azizlarga taqdim qilinmoqda. Alloh taolo bu ishni barakotli, xayrli qilsin. Biz o'ylagandan-da afzal bo'lishini, Qur'oni Karimga buyuk bir xizmat bo'lishligini Alloh taolo nasib qilsin. Shu fursatdan foydalanib, mana shu Qur'on tartili qo'llanmasini o'ziga xos ba'zi afzal jihatlarini, ayrimlarini sanab o'tamiz. Bugungi kunda diniy bilimlarni tartibli ravishda va ishonchli manbalardan olish juda muhim hisoblanadi. Chunki hozirgi kunda bo'layotgan turli ko'ngilsizliklarning barchasi ushbu taomilga amal qilinmaganidan bo'lmoqda. Ushbu dastur muallifi
yurtimizda uzoq yillardan beri Qur'onga xizmat qilib kelayotgan O'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufidagi dini xodim Islom ota jami masjidining imom noibi mahoratli ustoz Hasanxon qori akamiz ekanliklari barchamiz uchun quvonarli hol va qalblarimizga taskin bag'ishlovchi holatdir. Aynan shayx hazratlari mana shunga o'xshagan ishlarni qilish rejasini gapirganlarida mana shu ishni biz qilishimiz kerak. Agar buni biz qilmaydigan bo'lsak, buni boshqalar qiladi. Ular boshqa maqsadda qiladi. O'zini rejasini amalga oshirish uchun qiladi. Qarabsizki, xalq orasida, yoshlar orasida parokandalik, turli xil kelishmovchilik, ixtiloflar kelib chiqadi deb Hazrat mana shu narsani ko'p ta'kidlab ogohlantirardilar. Alhamdulillah, mana shu ishga qora akamiz, demak, o'z hissalarini qo'shib, mana shu rejani amalga oshirib, sizu bizga taqdim qilmoqdalar. Darslikni afzallik jihatlaridan biri, darslik boshlang'ich Qur'on ta'limida barcha o'quvchilar uchun eng qulay qo'llanma bo'lgan muallimi soni kitobi asosida va ko'p yillik tajribalar yordamida tayyorlangan bo'lib, imkon qadar bugungi o'quvchilar uchun qulay va samarali shaklda tuzildi. Va barcha bayon va mashqlar muallif tarafidan video ko'rinishida, audio va yozma ko'rinishida izohlab tushuntirib berildi. Qo'llanma bugungi kunda keng tarqalgan mushaf turi Madina mushafi uslubida bitilgan mushaflarni o'qishni o'rganish uchun mo'ljallangan. Zero hozirgi kunda aksar musulmon diyorlarida asosan mana shu turdagi mushaflardan foydalanilmoqda. Ma'lumotlar darsliklarga bo'lindi. O'rganuvchi malollanmasligi, qiynalib qolmasligi uchun har bir darsda 2-3 ta harf yoki 1-2 ta o'qish qoidasi bilan tanishtirildi. Har bir harf haqida gap ketganda uning talaffuzida ko'p uchraydigan ayrim xatolar ham esga olindi. Misol tariqasida hatto ahli ilmlarimiz orasida ham ba'zi bir harflarni mahrajlarida qo'pol xatoga yo'l qo'yish holatlari kuzatib turiladi. Hatto muqtado imomlarimizda ham. Masalan, dot harfini hali hanuzgacha zo deb talaffuz qilayotganlar ham yo'q emas. Va shunga o'xshash ro va lom harflaridagi tafhim, tarqiq qoidalariga rioya qilinmaslik va boshqa holatlar. Kerakli ma'lumotlar berib o'tilgach, harf ustida mashg'ulot qilish uchun qorakamiz tomonlardan alohida mashq taqdim qilingan. Alifbo harflar bilan bir qator tanishtirilgach, unli va undosh harflar haqida birma-bir to'xtalib, ularning talaffuz usuli ham o'rgatildi. Yana ushbu dasturni qiymatini oshiradigan jihatlardan biri nutq a'zolarini suratlar asosida tanishtirib, har bir nutq tovushining talaffuz holati surat yordamida ko'rsatib berildi. Bunda zamonamizni qiroat ilmlari bo'yicha eng ko'zga ko'ringan olimlardan biri doktor Ayman Rushdiy Suvay janoblarining Qur'on o'qishni o'rgatuvchi qo'llanmasi uchun tayyorlagan rasmlari asos qilib olindi. Xususan, yuqorida ta'kidlab o'tilganidek, ushbu darslikda Sohibqiron Amir Temurning tashabbusi bilan Samarqand va Shahrisabzda xalqimizga Qur'ondan ta'lim bergan asrlar osha tajvid ilmida ustun bo'lib kelayotgan ulug' olim Muhammad ibn Jazariy rahmatullohi alayhining tajvid kitoblaridan foydalanildi. Va yana bu dasturni o'zlashtirishdagi eng qulay jihatlardan biri darsdan o'zlashtirilgan ma'lumotlarni bir qator sinovdan o'tkazib, o'rganuvchini zehnida mustahkamlash maqsadida dars oxirida o'tilgan mavzuga doir savollar berildi. O'rni kelganda tajvid ilmiga xos bo'lgan ayrim ma'lumotlar taqdim etildi, lekin boshlang'ich ta'lim doirasidan kelib chiqib, ortiqcha tafsilotlarga kirishilmadi. Ammo
qo'llanma mustaqil o'quvchilar uchun ham mo'ljallangani bois mashqlarni ko'proq berildi va ayrim batafsil ma'lumotlar ham taqdim qilib borildi. Alloh taolo o'z kalomida mana shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va rattilil qur'ana tartila. Ya'ni Qur'onni tartil bilan o'qi. Ushbu amri ilohiy barcha mu'min musulmonlarga tegishli bo'lib, unga amal qilish har bir muslimu muslima uchun farzi ayndir. Ushbu darsliklar ana shu xayrli maqsadga qaratilgani uchun kishilarni mazkur farmoni ilohiyni amalga oshirishlari yo'lida xizmat qilsin degan niyatda uni Qur'on tartili, ya'ni Qur'onni tartil qilish deb nomlandi. Ushbu dasturni taqdim qilishdan maqsadimiz salafi solihlarimizni Qur'oni Karim uchun qilgan xizmatlarini davom ettirishga kamtarona hissa qo'shish, boshqa ilmlar qatori Qur'on ilmida ham peshqadam bo'lgan ajdodlarimizni bugungi avlodi, diyorimiz musulmonlarini kalomullohga bo'lgan chanqog'ini bir oz bo'lsa-da qondirish, Qur'onni to'g'ri o'qiy olish taraf sharafiga muvaffaq bo'lishlarida ko'maklashishdir. Alloh subhanahu va taolodan boshlanayotgan ushbu xayrli ishga baraka, osonlik, ravonlik tilab qolamiz. Bu ishni o'zimiz kutgandan-da ko'ra ko'p marta foydali, xayrli bo'lishini Alloh subhanahu va taolodan iltijo qilib, duolar ila so'rab qolamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi bu ishni oson qilsin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Tashakkur domla. Taqdim juda chiroyli bo'ldi. Alloh taolo o'zi qiladigan xayrli ishlaringizda o'zi madadkor bo'lsin. Taqdimoti rejalashtirilgan xatimga marhabo kitobi hamda Qur'on tartili darsligi ikki mo'tabar muhtaram domlalarimiz tomonidan juda go'zal uslubda taqdim qilib berildi. Alloh ajrlarini bersin. Endi har bir narsa yangi qilinganda ana shu narsani qilinish jarayoni, ana shu narsani qilish fikri qo'yingki, uni qilinishidan oldingi holati barcha insonni qiziqtiradi. Agar kitob deb oladigan bo'lsak, bu kitob o'quvchilarni, kitobxonlarni albatta qiziqtiradi. Ana shu kitob to'g'risida va Qur'on tartili haqida kitobning yozilish sababi va Qur'on tartili darsligi xususida qorakamizni, ya'ni muallifni o'zlaridan eshitib qolamiz. Shuni bayon qilib beradilar. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز أستاذلار عزيز مهمانلار برشلرينجز قدملرينجزجا حسناتلار برسن taklifimizni inobatga olib, vaqt ajratib, qunt qilib, tashrif buyurib, ko'nglimizga surur, o'zimizga sharaf baxsh etganingiz uchun barcha-barchalaringizga tashakkurlar izhor etaman. Xususan hozirda xizmatlarga band bo'lganlar uchun anjumanimizning keyingi qismida qatnasha olmasalarda boshlanishda hammalarimizga ajoyib tabriklarni izhor qilgan Muftiy hazratlari Usmonxon domlamizga, u kishiga yelkadosh xizmat qilib turgan Anvarjon qorakamizga, duogo'ylarimizdan biri Abdulloh domlamizga, hamma-hammalarimizga ham g'oyibona bo'lsa-da tashakkurlarimni izhor etaman. Muhtaram azizlar, ijozatingiz bilan ikki asar Qur'on tartili va Hatmi Qur'onga marhabo asari haqida so'zlamoqchiman.
suhbatimiz o'zi ancha joyga borib qoldi, shuning uchun qisqaroq qilaman. Xatmi Qur'onga marhabo kitobini yozishga asosiy turtki bo'lgan narsa biz o'zimiz 95-94 yillardan beri alhamdulillah Ramazonda xatmiga o'tib kelamiz. Ustozimiz Badriddin Qorakam, Sirojiddin Qorakam va boshqa ustozlarimiz xatmga o'tish borasida bizga asosiy yo'l-yo'riqni ko'rsatganlar. Keyinchalik masjidlarda xatmiga o'tdik. Mana shu tajribalar asosida ayrim mulohazalar paydo bo'ldi. Birinchidan qorilarimizda kechadigan kamchiliklar. Biz ustozlarimizdan o'rgangan, ulug' ulamolarimizning kitoblaridan olgan ma'lumotlarimizda ana o'sha kamchiliklarni to'g'rilashga yo'l-yo'riqlar berilgan. Mana shularni do'stlar bilan, ahli Qur'on birodarlar bilan ulashish maqsadi turki bo'ldi. Ikkinchisi, xatmi Qur'onga ahil bo'lmagan, unga so'z aytishga haqqi bo'lmagan kishilarning xatmi Qur'on borasida ish yurituvchiga aylanib, qorilarning Qur'onni bamayli xotir o'qishlariga, tajvidga muvofiq o'qishlariga, Qur'onni xolis o'qishlariga xalaqit berishlari ham turtki bo'ldi. Ayrim joylarda mana shundoq kishilar uchrab qoladi. Qur'onni rioyasi emas, o'zining didi yoki kimindir fikr mulohazasi ustun qo'yib qolinadi. Bu esa Qur'on adobiga to'g'ri kelmaydi. Qorlarimizda bo'ladigan asosiy bir ko'pchilik domlalarimiz, ustozlarimiz e'tiroz bildiradigan jihat bu mo'tadillikni ushalmaslik yoki taqlidga berilib ketish. Mana shu narsalarni imkon qadar muolaja qilish uchun Alloh ilhom qilgancha ayrim satrlarni qoralagan bo'ldim. Ikkinchi qo'llanmamiz Qur'on tartibi haqida so'zlasak, bu borada ham asosan ustozimiz shayx hazratlari Alloh rahmatiga olsin u kishining ko'rsatmalari va tavsiyalari bilan boshlangan bu ish. Hazrat bir necha bor majlislarda e'lon qilgandilar. O'shandan beri bizga murojaatlar qilib, hazrat aytgan ishni qachon qilasizlar? Boshqalar nima qilsa qilyapti? Sizlar o'tiraverasizlarmi yoki sizlar ham bir harakat boshlaysizlarmi? Hazrat aytganlariga falon vaqt bo'ldi. O'sha vaqtda bo'lish kerak edi. O'tganlarga 2 yil bo'lyapti, hali hech qoqo yo'q deganga o'xshagan e'tirozlar bo'ldi. Ana o'sha narsalar turtki. Qolaversa, hazratning sunnatlari. Har Ramazonga Qur'onga doir biror bir yangilik, biror bir xizmat taqdim qilish edi. Yuqorida ustozlarimiz aytib o'tishdi. Ana o'sha an'anaga hissa qo'shish uchun mana shu Qur'on tartibli darsligini mu'min musulmon Qur'on muxlislariga havola qilishga azm qilindi. Qur'on tartibida asosan ustozlardan o'rganilgan va bugungi kunda tajvid qo'llanmalarida bayon qilingan ilmiy mezon asos qilib olindi. Yuqorida domlamizga tashakkur aytamiz, alohida hammalariga ham. Bu kishi ta'kidlaganlaridek, darslikni asosan biroz ilmiyligi bor, bunga biz o'quvchilarimizga bir tavsiya qilmoqchimiz yoki ularga izohlamoqchimizki, bu ilmiylik inshaalloh bizni oldinga siljitadi. Keyin bu borada saviyamiz oshgan sari, inshaalloh bu boradagi saviyamiz oshgan sari bu ma'lumotlar oddiylashib boradi. Dastlab qiyinga o'xshagan bilan asta-sekin o'rganish davomida oddiylashib boradi. Muhimi ilmiy asosga ega bo'lib olamiz. Ushbu ikkala qo'llanma Qur'on tartibli darsligida va Xatmi Qur'on ga marhabo kitobimizda asosiy meni bizga ruhiyat baxsh etgan narsa ota-onalarimiz, ustozlarimiz va xosatan ustozimiz shayx hazratlarining duolari va u kishining tavajjuhlarini yodga olganimiz bo'lgani uchun men Qur'on Xatmi Qur'onga marhabo kitobida buni ochiq aytdik. Birinchi sahifasida bu kitobni birinchi ustozimiz otamiz bo'lganlar, bizga Qur'ondan dars berganlar. Undan keyin onamiz bu borada xizmatni davom ettirganlar. Undan keyin Badriddin Qorakam ta'limni, Qur'on ta'limini bizda yakuniga yetkazib berdilar. Lekin ilm yo'lidagi irshod, ilm yo'lidagi bizning harakatlarimizga asosiy
turtki bo'lgan, bosh bo'lgan duogo'yimiz shayx hazratlari bo'lgani uchun mana shu ulug'larimizga ushbu ikki asarni ham bag'ishlayman va savoblardan ularni bahramand etishini, ularning barakotlaridan bizlarni ham nasibador etishini so'rayman. Fursatdan foydalanib, xosatan mana shu ikki asarni taqdimini qilishda bizga ko'maklashgan, taklifimizni ijobat qilgan muhtaram Xayrulloh domlamizga, Bahodirjon domlamizga muallif sifatida va mana shu tadbirning tashkilotchilari nomidan alohida tashakkurlarimni izhor etaman. Alloh ajrlarini ziyoda qilsin. Kelgusi uchrashuvlarimiz yana ham fayzli, barakotli bo'lishini Alloh o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat, o'rakam. Yuqorida aytganimizdek, majlisimizda mehmonlarimiz ham bor. Jumladan mana hozir mehmonlarimizdan muhtaram Abdulhakim qori domla o'zlarini shu kitoblar uchun bir tabriklari bor ekan, qilingan ishlar uchun. Agar bo'lsa, marhamat domla. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu va salam ala Rasulillah. Alloh taolaga be'adad hamd va sano. Payg'ambarimiz Rasul akram sollallohu alayhi va sallamning ruh poklariga durud, salavot va salomlarimiz bo'lsin. Hurmatli azizlar, ahli Qur'on ulamolar, qadrdonlar, juda chiroyli yaxshi gaplar bo'ldi. Muftiy hazratdan boshlab mana so'zga chiqqanlar, notiqlar juda yaxshi tabriklarni aytishdi. Men u so'zlarni takrorlamoqchi emasman. Men ko'zimda oldidan ko'proq mana shu sobiq ittifoq davrida, shuroqlar davrida ulug' kitobimiz muqaddas Qur'oni Karimga xizmat qilgan zotlar, ustozlar ko'zimda oldidan o'tyapti. Va muftiy hazrat aytib o'tganlaridek, buni ilgari ko'p gapirganmiz. Ana shu og'ir yillar xatm Qur'onlarda ustozlarni qilgan duosini qabul bo'lganini ko'ryapman. Aynan agar bugungi mana bu kitobning muallifi ukamiz mana Yahyaxon Hasanxon qoridomlarni bu xizmatlari dar haqiqat ana shu ayni Andijondagi ustozlar niyat qilib juda ko'p buni Alloh taologa iltijo qilib qilgan duolarini qabul bo'lganligi. Bugun mana shu xatm Qur'onga marhabo va ikkinchi kitoblari ham hammasi juda chiroyli tarzda, juda ham bir ajoyib, yaxshi holatda yakunlanibdi. Alloh taolo o'zi davomli qilsin. Hasanxon qoridomlarning qiblagohlarini Yahyaxon qori Maqsim pochcha deb qo'yilardi Andijonda. Yahyaxon qoraka ham deyilmas edi. Maqsim pochchani qo'shib aytishar edi. Men oxirgi o'sha davolanayotgan paytlarida Xorazmda ham Shayx hazratlarini marhum ustozimizni Qudalar Rahmatjon akaligida Ramazonda ko'rishganmiz. 1987-yil mana shu yerda davolanganlar. O'shanda ko'rganman u kishining ixlosini, muhabbatlarini, Qur'oni Karimga bo'lgan. Men unda qorilarda endi yosh bola tug'ilgan paytlari tanimaganmiz, lekin u kishining o'sha Qur'onga bo'lgan ixlos, muhabbatlarini men Yahyaxon qorakam bu yerdagi o'zimizni katta ustoz qoraka omonatan qoridamlar u kishi salomlarini menga yo'lladi. Biroz betob bo'lib qolganliklari uchun juda afsuslandilar. Men agar sog'ligim yaxshi bo'lganda albatta borib ishtirok etib, tabriklab, duo qilib kelardim dedilar. Bu salomlari, omonatlarini sizlarga eshitirib qo'yay. Shunda qiblagohlarini ko'rganman. Ustozlari Badriddin qorakam, Badriddin qorakamni ustozlari mana bu bin qordada hamma ulug' ustozlar, juda katta-katta ustozlar, Allohning kalomiga, Qur'oni Karimga xizmat qilib ketgan zotlar, ana shularning duolari inshaalloh mana ijobat bo'lib, farzand, nabira mana shu bugungi kunda biz qorakamiz bilan masjidda mana Islom ota masjidida birgamiz. Qorakamni men noib desa biroz buni qabul qilgim kelmaydi. O'zlariga aytganman, men siz xatibsiz, siz meni sherigimsiz deyman. Qorakam bilan shunaqa ochiq chehra bilan gaplashaman. Shuning uchun qorakamni xizmatlari juda buyuk Qur'oni Karimga. Lekin men ba'zi bir hayotiy narsalarni gapiraman. Albatta Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ustozimizni tirikliklarida u kishining hamma ishlarida baraka bor edi. Men ustoz oddiy o'sha Liviyadan qaytib kelib ustozlik davrlaridan muftiy bo'lib, muftiylikdan keyin iste'fo berib mana bugungi kundagi erishgan yutuqlari mana shu Ismoiljon aytib o'tgandek hadis va hayot, tafsiri hilol, shoh asarlar bitgan joylarda mana shu kitoblarni oxiriga yetkazib qaytib kelgan holatlarini hammasini yaxshi bilaman. Birga yashaganman hazrat bilan birgalikda. Shu
vatanga qaytib kelganlardan keyin biz ko'pincha Andijonga ba'zi bir mana shu ulamolarning taklifiga binoan marosimlarga borar edik. Andijonda izdihom deydi, bu yerda andijonliklar yaxshi bilasizlar. Ba'zi bir marosimlarga Hazrat bilan yolg'iz men o'zim birga borganman. Borganimizda birorta bir marosimda Andijonda shunaqa bir urf-odat bor, yaxshi narsa bu, biz buni havas qilamiz. Mehmonni chaqirib, ziyofat qilib, dasturxon yozgandan keyin qancha ko'p ushab o'tirsa shuncha savob deb 3 soat, 4 soat ushab o'tiradi. Eng kamida 7 xil ovqat, endi Hazratga hurmat mana shundoq. O'sha paytlarda Hasanxon qoridomlar bilan Husanxon yangi qori bo'lib, ana shu ulamolarning davrasiga qo'shilgan. Katta-katta qorakalar, ikkita kichkina egizak yosh bola keladi. U yerga kelib turib, endi bu asosiy suhbat Hazrat qilib, boshqa suhbatlar chiroyli hamma narsa yakuniga yetgandan keyin qoridomlar Qur'on o'qib berishadi. O'qiganda ham ikkovlari o'qiydi. Bittalari qo'yib, bittalari takror Qur'onni ham ko'p o'qitish, ko'p eshittirish, bunga ham qiziqish bor. Bu xalqni o'ziga xudo bergan nimada bu bir fazilat. Qorakalar Qur'onni o'qib berilganda men alohida bu narsani gapirayotganimki, shayx hazratlari juda bir boshqacha nazar bilan qaraydi bolalarga. Hali uylanmagan yosh qorilar juda bir boshqacha nazar bilan tikilib qarab, endi duolarni qilib bo'lgandan keyin eng yaxshi ma'ruzalari hazratni bo'lganda Qur'oni Karim haqida bo'ladi. Qorilar haqida bo'ladi, xatm Qur'on haqida bo'ladi. Juda chiroyli yaxshi gaplarni gapiradilar. Duolari betakror. Duolari ham uni bir yozib olib, uni boshqa bir insonning qo'lidan kelmaydi-da. Shunaqa chiroyli duolarni qilib, qorilarning haqiga. Keyin biz endi marosimlarda ishtirok etib, yo'lda qaytib kelayotganimizda endi o'sha bo'lib o'tgan ko'rgan narsalarni Hazrat bilan yo'lda o'rtoqlashib gaplashamiz. Shunda Hasanxon o'zlari biladi, Hazratni o'zlarining oldida ham bu gapni ko'p gapirganman, sizlar birinchi marta eshitasizlar. Qordomlar deydilar menga. Bugun mana ko'rdingiz, ikkita marosim. Bittasi soat o'sha 8 da boshlangan bo'lsa 12 da tugadi. Peshinda o'qib oldik-da, ikkinchi marosimga kirib asrda chiqdik. Shuncha Qur'on yodlagan ilm, Xudo bergan iste'dod, shunday deydilar. Bolalarga baho berganda bu Xudo bergan iste'dod. Lekin mana shu yerda qolib ketsa bo'lmaydi, Toshkentga olib ketishimiz kerak. Hazrat yo'l-yo'lakay shu narsani niyat qilib gapirib keladi menga. Bu bolalarni Toshkentga olib ketishimiz kerak. Nima qilib bo'lsa Toshkentga olib ketaylik. Bitta qolsa bo'lmaydi. Menga ham o'ylang, fikr qiling, mana shuni bir harakat qilib, bu bolalar Toshkentga tortaylik. Orada bir necha bor borib, qorilar bilan ham biz unda shunday salom aligidik, keyin sekin-sekin yaqinlashib boshqa qilib ketdik. Orada keyin aka-uka qorakalarimiz kelib, Ko'kallash madrasada bir talaba bo'lamiz deb o'sha paytda men rahbar paytimda ariza topshirishgan, boshqa qilishgan bo'ldi. Lekin haligi hazratning nazarlari, hazratning qilgan duolarini, sharofatini boya aytib o'tganimizdek, hamma narsada ko'rganimiz bolalar harakat qilib Toshkent Islom oliy ma'hadiga talaba bo'lib ketishdi. Talaba bo'lishib, mana Hazrat bilan o'sha oxirgi Hazrat umrlarida, hayotlarida eng chiroyli paytda ayni Qur'oni Karimda aytib o'tilgan otalari, volidayi muhtaramalari, Badriddin Qorakam, boshqa qorakalarda Andijondagi ulug' ustozlarda o'qib, asosiy ilmni mana kelib turib, ana shu Hazratdan foydalanishib, mana bugungi kunda yetuk, ya'ni mana ulamolardan biri bo'lib, mana chiroyli qilayotgan mana xizmatlarini, boshqa nimalarini ko'rib kelyapmiz. Alhamdulillah. Juda gap ko'p qoridomlar haqida gapirsak, mana xizmatlari bizlariga masjidda muallim Isoni, ularga namoz ibodat arkonlari degan kitob boshqalarda hammasida qori bilan maslahatlashib, yana boshqa nima xizmat bo'lsa birgalikda qoraka biz sizga yordamchi bo'laylik, qiling deb turib, mana bu narsaga hali hazratni omonatlari. Shayx hazratlari keyin ilm o'qib yurgan paytlarida ham bir necha bor mana shunaqangi bir chiroyli nazar qilib baho berganlarida bu aytardilarki, ayfondomlar bu bolalarga Xudo bergan derdi. Xudo bergan iste'dod bor. Qoridomlar bularda bu shunaqa bir arab forsida xudodod deb qo'yadi. Mana shunaqangi bir iste'dod deb. Men muftiy hazratlari bilan qoridomlarni bizga masjidga o'sha tavsiya qilganda men ikki qo'limni mashina ko'ksimga qo'yib mana shunday aytdimki, juda ham xursandman. Qoridomlar kelsin, meni yonimda bo'lsin. Men u bolaning xizmatini qilib birga olib yuraman. Men bilan birga ishlaydi deb turib, juda yaxshi xursandchilik bilan qabul qildim. Buni hech qanday nimasi yo'q. Muftiy hazrat ham juda ixlosim oshib ketdi. Shunda bir narsani gapirdiki, qoridomlar, bu aka-uka yigitlar Xudo uchun aytaman, menga sizga omonat deb topshirdi. Shuni shunday deb qabul qiling. Omonat deb qabul qiling. Chunki bu bolalar kelajakda juda katta shariatimizga, dinimizga xizmat qiladi. Shuning uchun buni avaylab asraylik deb. Haligi boyaga aytgan birinchi gapim, shayx hazratlarining nazarlari, ularning duolari. Bugun mana muftiy hazratni ham mana shu narsani biz bir necha bor maslahatlashganimizda Hasanxonni marhabo mana
Qur'oni karim nima xatmi Qur'onga marhabo, mana shu kitoblarni eshitib, xatmi Qur'on ekan, Qur'onga bag'ishlangan kitob ekan, deb shaxsan mana o'zimga ham albatta boraman, ishtirok etaman deb va'da berdilar. Mana chiroyli shirin yaxshi so'z suhbatlarini eshitdinglar. Xayrli odamlar juda chiroyli bu kitobga nima qildilar? Ta'rif berdilar. Va men bir necha kun avval Islomobodda jami masjidida xatmi Qur'onga kim o'tadi degan ma'noda diniy idoraga biz qorilarning nomlarini berdik. Shu paytda Hasanxonga qordamlarga iltimos qildimki, endi necha kunlik qilamiz? 21 kunlik ittifoq qildik. Hasanxon, Anvarxon qordamlar, mana bu Qo'qondagi, bu yerda mana Abbasxon qori ukamiz birgalikda o'zim boshchiligimda chiroyli bir xatmi Qur'on qilaylik deb turib, kunini vaqtini belgilab, men qordamlarga aytdimki, 21 kun bo'lsa, cha vaqt bemalol bo'ladi. 5 daqiqadan 8 daqiqa atrofida har kuni Qur'oni Karim haqida bir ma'ruza qilaylik. Shu 21 kunda xalq xatmi Qur'on nimaligini bilsin. Mana shu narsaga bir maslahatchi bo'ling. Nima qilishimiz kerak? Shu sababi nuzullari bilan Qur'oni Karimning nuzulidan boshlab shu xatmi Qur'onlar bilan tugatsak desam, qorakamasiga bir yaxshi sovg'am bor, maslahatim bor deb turib, mana bu kitobni meni qo'limga olib kelib topshirdilar. Mundoq qarasam, o'sha hamma biz o'ylagan fikr qilgan narsa shu yerda. O'zlari ham hazillashib aytib, bir chekadan olib qoraga o'qib beraveramiz. Haqiqatda mana shu juda zarur, juda mufid. Xayrli odamlar aytdi, har bir bugun mana shu diyorimizdagi jami masjidlarda, nafaqat bizda, O'rta Osiyoda hamma o'zbek zabon mana shu til bilan suhbat qiladigan bizi mana shu dindosh qadrdonlarimizni qo'lida, uyida, masjidida bo'lsa, inshaalloh bu albatta yaxshilikka sabab bo'ladi. Xatm Qur'on haqida mana juda chiroyli yaxshi gaplar gapirildi. Yana bir narsani men e'tiborlaringiz uchun shu narsani gapirib suhbatimni oxiriga yetkazaman. Xatmi Qur'on bizda qilinar edi. Xonadonlarda, vodiyda, ayniqsa Andijon, boshqa viloyatlarimizda, Toshkentda lekin xatmi Qur'on avvallari misol uchun bundan 20 yil avval juda bunaqangi keng tarqalmagan edi. Masjidlarda juda bir alginaqangi mahdud, juda kichkina bir holatlarda o'tkazilar edi. Lekin xatmi Qur'onga ixlos, xatmi Qur'onga muhabbat, xatmi Qur'on qilishlik ham Hazrat Shayx tiriklik paytlarida qancha shariatimizga, dinimizga xizmat qilib ketgan bo'lsalar, u kishini vafoti ham Qur'oni Karimga xizmat qildi. U kishi vafot etganlaridan keyin azizlar, mana ko'rdinglar o'zingizlar Andijonga borganimizda yo Marg'ilon yo qayerga boradirgan bo'lsak, 500 ta, 1000 ta xatmi Qur'onni yetkazib, oxiriga bizga mana o'sha Hazratimiz ularni qiblagohlarini xonadonda bo'lganimizda ham 900 ta xatmi Qur'onni bittada baxshida qildik. Bugun Hazratni ziyoratiga kelgan, masalan Toshkentga butun jumhuriyatimizdan, atrof javonibdan kelgan odamlar ham kelib turib, xatmi Qur'onni Hazratga o'sha qabrlarning ustida turib bag'ishlashyapti. Hech to'xtamayapti. Mana shu xatmi Qur'onlar ko'p qilinganligi, ko'p o'qilganligi, duolarni qabul bo'lganligini siz va bizlar alhamdulillah bu narsani guvoh shohidi bo'lib turibmiz. Bugun muftiy hazratlari aytgan yurtimizga mana shundoq xalqiga, millatiga, diniga g'amxo'r insonni kelishligi ham aynan mana shu xatmi Qur'onlardagi qilingan duolarni sharofati deb bilaman. Chunki hazrat juda ko'p mana shu niyat qilib, gapirib, duo qilib yurgan narsalari bugun hayotda mana shu narsalarni biz sizlar guvohi bo'lyapmiz. Ko'ryapmiz. Alhamdulillah. Shuning uchun mana shu xatmi Qur'on inshaalloh davomli bo'lsin. Mana bu kitobni o'qigandan keyin xalqimiz yana ham chuqurroq Qur'oni Karimni mana shu ayni xatmi Qur'onni ma'no mazmuniga inshaalloh yetib boradi. Yetib borib turib, juda ko'pchiliklar biz xatmi Qur'onni bilmas edik, eshitmas edik. Hazratga 10 ta, 100 ta, 20 ta men Toshkentdan juda ko'p shunaqa savolga javob berdim. Biz ota-onamiz vafotida qilmadik-ku, nima qilsak bo'ladi? Shu niyat qilib Hazratni bir tashqi ishlar vazirligida janozasiga qatnasha olmagan bola shundoq bir menga bir ko'rishib qolganda tanish bola edi, armon qilib aytdiki, men janozaga qatnasha olmadim. Lekin vafotlaridan keyin xatmi Qur'on haqidagi juda ko'p suhbatlarni eshitganimda qalbimga bir narsani tugdimki, Alloh menga shu bir baxt saodat bersa, Qur'oni Karimni harfini tarim o'qishni o'rganganimda birinchi xatmi Qur'onni Hazratni ruh poklariga baxshida qilar edim degan mana shunday bir yaxshi niyatda bildirdi. Shuning uchun Alloh taolo qordamlarimizni ishlarini doimo mana shunday manfaatli qilsin. Bu yerda Islom uzda ishlab chiroylik mana YouTube'larda Qur'oni Karimdan dars beryaptilar. Islom ota jami masjidida noib bo'lib, chiroylik azonlarni aytib, yaxshi xizmatlarni qilib, tilovati Qur'oni Karim bilan hamma o'sha namozxonlarni qalblarini munavvar qilyaptilar. Alloh taolodan mani tilagim, istagim inshaalloh qordamlarni maqom martabalarini Alloh ulug' qilsin. Usmon Zinnurayinga o'xshagan ikki islom
Ya'ni bu portalda ham xizmatlarini Alloh o'zi chiroyli barakotli qilsin. Ya'ni bu Islom o'z portalida Hilol nashr mana matbaasida va bizning masjidimizda ham inshaalloh mana shunday xalqimizga, millatimizga, dinimizga, shariatimiz, dinimiz ahkomlari va o'zini muqaddas kalomi Qur'oni Karimni chiroyli tarzda mana shunday tilovat qilib berishliklarini Parvardigorni o'zi nasib aylasin. Kirib kelayotgan Mohi Sharif Ramazon oyida Alloh taolo barchalarimizga, butun xalqimizga, millatimizga o'zi muborak qilsin. Ramazoni Karimni to'at bilan, ibodat bilan, yaxshilik bilan inshaalloh mana shunday xatmi Qur'onlar bilan o'tkazishligimizni Parvardigorni o'zi nasib aylasin. Da'vat uchun Ismoiljonga bu yerdagi xizmat qilayotgan birodarlarimizni hammalariga katta tashakkurimiz. Inshaalloh Hazratimiz boshlagan bu ish to qiyomatga qadar davomli bo'lib, inshaalloh undan hosil bo'lgan savoblar Hazratimizning ruhi poklariga sadaqa-i joriya bo'lib doimiy ravishda oqib turishligini Parvardigorni o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Tashakkur qora aka. Rahmat. Boyiga sovg'alarni egalariga topshiramiz. Aziz mehmonlarimiz muallifdan, ya'ni qora akamizdan qabul qilib oldingizlar. Marhamat. Muborak bo'lsin sovg'alar. Hadiyalar sohiblariga muborak bo'lsin. Hamma narsani yakuni bo'lgandek, bugungi taqdimot marosimimizda ham yakuni bor, nihoyasiga yetdi. Albatta, bunday xursandchiliklar bo'lganda o'tganlarni ham eslab, yodlab o'tishimiz bu mu'min musulmonlarning odatlaridir. O'tganlarni eslab ularni haqlariga qilinadigan ishlarning eng afzali albatta va albatta Qur'oni Karim tilovatidir. Hozir qorakalarimiz tomonidan xatmi Qur'on qilingan ekan, ana shu xatmi Qur'onni bag'ishlashlikni muhtaram Abdulbosit qoriga aytamiz. Marhamat qoraka. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم نور عقولنا وقلوبنا بنور القرآن وزين أخلاقنا بجاه القرآن وحسن أبداننا بنور القرآن ونجنا من النار بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما الله تعالى فزيلت لك أيام مبارك آي لردن بر آي شعبان آي استغفار لرمز قبول بولا درغان دعا لرمز التجا لرمزن پروردگار اوز قبول آي لب رزق روزمزن نصيبمزن كين قلب بر درغان bemorlarimizga g'aybiy shifolar bera turgan ulug' bir muborak oydamiz. Mana shu ulug' oylarda barchalarimizni qilayotgan toat ibodatlarimizni Parvardigor o'z dargohingda husni qabul aylagan. Bu yerda qilinayotgan barcha xayrlik, savoblik, yaxshi ishlarni, xususan bugungi mana bu yig'ilishligimizga sababchi bo'lgan Hasanxon qoridonlarimizni bu katta bir sadaqa-i joriya qilgan xizmatlarini va qorilarimiz tarafidan qilingan xatmi Qur'on duolarimizni, xatmi sag'illarimizni ya Rob o'zing dargohingda husni qabul ayla. Hosil bo'lgan savoblaridan Sarvaru koinot payg'ambarimiz Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamning ruhi poklari, u kishining oila a'zo, ashabi kiram, o'tmishda o'tib ketgan barcha mu'min va mu'minalar, xususan hammalarimizni ustozimiz, ulug' ustoz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini ruhi poklariga u kishini padari buzrukvor, volidai muhtaramalari, ota avlod, ona avlod xeyshi aqrabolari, qaynota dadalari Ismoil Maxtum hazratlarini va bu yerda qo'l ochib turganlar, hammalarimizdan umidvor bo'lib yotgan marhum va marhumalarimiz va sizu bizlarni mana shunday og'ir yillarda o'zini shariatiga, mana shu Qur'oni Karimga oshno qilib, ustoz bo'lib o'tib ketgan hozirdagi mutavaffo xususan Qur'oni Karimga xizmat qilgan qori buvalarimizni, qori dadalarimizni ruhi poklariga va mana shu yerda xizmat qilayotgan barcha katta kichik aka uka opa singillarimizni savob o'tib ketgan savob umidlayotgan marhum va marhumalarini ruhoniyatlariga yetkazib, Alloh barchalarini g'ariq rahmat, shoistai jannat aylasin. Va xususan yana alohida bir e'tibor berib, hozir mana ertaga xotira qadrlash kuni deb davlatimiz tarafidan juda keng nishonlanyapti. Albatta, mana shu qilingan xatmi Qur'onlardan, diyorimizdan o'tgan barcha mu'min va mu'minalar, aziz va avliyolar,
پیر و استازلارمزنه هم پروردگار یادکن جایلارن روح رایحان و جنت و نعیملردن نصیب ایلسن. الله تعالی بیردگی قلن یادکن خزمتلارن بردوام ایلسن. اسماعیل جانگی الله کچ قوت برسن. بکش دنیانلارده یلگداش بولیب خزمت قلیدکن قارلارمز، داملارمز، اکلارمز، اکلارمز همه همه لارن الله اوز حفظ حمایت دقسن. حسن هم قارن ilmiy ijodiga Alloh o'zi barakotlarini inshaalloh nasib aylasin. Bundan keyin yana ko'p mana shundoq katta-katta asarlarga ham bosh-qosh bo'lib inshaalloh hazratimiz shayximizga munosib va juda ham chiroyli shogird bo'ldilar. Ilmiy mana shu izlanishlari ham xuddi hazratdiki o'xshashligini Parvardigordan so'rab qolamiz. Parvardigor barchalarimizni xonadonlarimizga tinchlik, omonlik, xotirjamlik, fayz, barakot hamisha o'zini nurini bardavom yog'dirsin. Barchalarimizni Alloh iymonda, islomda sobit qadam aylasin. Asalxon qori domlamiz mana kitobni boshda yozib qo'yibdilar. Bu kitobni o'qigan, duo qilganlar ota-onalarini, ustozlarini, mana shu qori domlalarimizga, qori domlalarimizga o'xshaganlarga xizmat qilib o'tgan barcha mutavaffo marhum marhumalarimizni ham Parvardigor barchalarini g'ariq rahmat, shoistai jannat aylasin. Bugun xizmat qilgan bu yerdagi katta kichik mana bu tadbirlarni uyushtirganlarga ham Alloh taolo ajrini, savobini ziyodasin bilan inshaalloh qaytarsin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar va sallallohu taala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alloh yurtimizni tinch qilsin, samoviy arazi ofatlardan o'zini hifz himoyasida qilsin. Bu yurtni boshqarayotgan yurtboshimizga Alloh taolo Shavkat akaga kuch quvvat bersin. Xalqimizga, millatimizga, dinimizni mana rivojiga qilayotgan xizmatlarini Parvardigor o'zi bardavom aylasin. U kishi bilan yelkadosh xizmat qilayotgan barcha mas'ul mutasaddi rahbarlarimizni ham Alloh taolo olib borayotgan xayrlik, barakot, yaxshi ishlarida o'zi madadkor bo'lsin. Allohu akbar. Rahmat. Hozir Hasanxon qori akamizni ishtirokchilariga tilak va tashakkurlari bor ekan. Marhamat. Rahmat qori aka, barchalaringizning qadamlaringiz hasanot. Bugungi shodiyonamizga sherik bo'lganingiz uchun uzoq yaqindan kelgan birodarlarimiz bor, safdoshlarimiz bor, domlalarimiz bor, hammalaringizga tashakkurlarimni aytaman. Men yana 5 daqiqa mana shu yozib olishlari uchun bir narsani aytib qo'yishim kerak edi. Qur'on tartili darsligini asosiy biz e'tibor bergan xususiyati mushaflarning xat uslubida 2 xil uslub bor. Biri sharqiy usul, biri g'arbiy usul. G'arbiy usul Andalusiya va Mag'rib ulamolarining uslublari. Sharqiy usul Iroq, Hijoz olimlarining mushafni yozishdagi uslublari. Mushafi Usmoniy bir xil hamada, lekin o'sha Mushafi Usmoniyni o'qishga xizmat qiladigan harakatlar belgilarini qaydlashda 2 xil mazhab bor ekan. Biri sharqiy, biri g'arbiy usul. G'arbiy usul Andalusiya va Mag'rib ulamolarining usulida yozilgan mushaflar mana biz qori Qur'on deb tanigan mushaflar. Hindiston, Pokistonda chop etilayotgan mushaflar. Jumladan Mu'allim Usoni ham mana shu mushafni o'qishni o'rgatadi. Lekin bugungi kunda butun dunyo bo'ylab, jumladan bizning yurtimizda ham ikkinchi tur mushaflar, ya'ni sharqiy usulda yozilgan mushaflar keng tarqalgan. Bu uslubda ozgina farq bor xolos. Ba'zi bir hamza belgisini qo'yishda, masalan, o'sha g'arbiy usulda Andalusiya mushafida qori Qur'onlarni ochib o'qisangiz, vaqf belgilariga qarab ba'zi bir harakatlar o'zgaradi. Masalan, aytaylik, agar vaqf afzal yoki vaqf lozim deb boshlangan vaqf lozim deb qo'yilgan joydan keyin boshlanayotgan so'z agar vasliya hamzali bo'lsa, vasliya hamzani harakatini qo'yiladi. Lekin vaqf alomati ulab ketgan yaxshi, to'xtamaslik kerak degan mazmunda bo'lsa agar vaqf alomati, undan keyingi vasliya hamzaning harakati qo'yilmaydi. Ya'ni baribir qori to'xtamay o'qiydi bu yerda degan e'tiborni olinadi. Madina mushaf uslubida esa Qur'onni alhamdudan boshlab vannosgacha vasl usulida yozilgan. E'tibor vasl. Ya'ni hatto masalan walam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rohmanir rohim. Walam yakul lahu kufuwan ahadni agar bismillah qulasa qanaqa ulanadi desa iqlob qilinadi. Ahadum bismillah, shu yerga iqlob alomati qo'yiladi.
ya'ni suralarni basmalaga ulashda ham vasl e'tibor qilingan. Yana ba'zi bir uslublar bor. Bizning Qur'on tartibli darsligimizning asosiy xususiyati mana shu keng tarqalgan va hozirgi kundagi eng rivojlangan mushaf bu. Mushaf turlaridan rivojlanib kelgan eng rivojlangan turi bu Madina mushafi uslubi. Masalan, Misr, Shom mushaflari ham shu. Bizning qo'llama asosan mana shu mushafning istilohlarini, uslubini o'rgatadi, mana shunga qaratilgan. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Endi xatmi Qur'onga odamlarni qiziqtirgandan keyin hamma Qur'on o'qiyman deb qoladi-yu. Mana shunga Qur'on darsligini ham taqdim qilyapmiz. Duo qilib turasizlar. Yana bir bor hammalaringizga tashakkur. Alloh ajrlaringizni ziyoda qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.